o'sha paytda Qatarda metro yo'q edi. Bu 48 talik loyiha balki o'zgarar yoki baribir siyosiy, baribir ovoz beradigan kim? Chunki Infantino VIP-dan pastga tushish kerak, o'tish kerak, unga yo'l ko'rsatish kerak. Saudiya Arabistoni nima bo'lsa ham Qatarni qilgan ishni qilmoqchi. Qatarni ishni qilmoqchi. Hattoki Germaniya ham hozir eshitgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, protestga yana o'zlari hozir aybdorni o'zini ichida izlayaptilar. Nima qilganmiz? Nimaga bu narsaga e'tibor berganmiz? O'zbekiston milliy jamoasi imkoniyatiga qanaqa qaraysiz? Yana bu borada sarkazm bor. Osiyoda 8.5 ta o'rin, biz o'sha yarimtaga kurashamiz deyshyapti. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. Mana shunaqa Qatar qonunlariga zid bo'lgan harakatlarga Qatar juda ko'piga ko'z yumdi menimcha. Bayramni buzmaslik uchun. Qatar o'zini 400 mingdan oshiq turist kirgan, futbol ko'rgani uchun. O'sha 27 ta odam kubokni ko'tarmaguncha sahnaga boshqa hech kim chiqish mumkin emas. Hattoki bo'pti 2-0 hozir mana 90 minut tugasini hozir chiqamiz taqdirlashga degan paytda 2-2 bo'lib qoldi-yu, lekin ikkinchi o'yinda shunaqa bo'lib qoldiki, Kanada qilich bilan kelgan ekan. Qishda o'tkazilish o'zini oqladimi va bu keyinchalik ham davom etishi mumkinmi nima deb o'ylaysiz? Xitoylik klublarda pul qolgani yo'q. Chempionlar ligasida klublarimiz ko'paydi. O'sha Paxtakor, Nasaf aniq, AGMK ham navbahor chiqsa, mana 4 ta jamoa. Rostini aytsam, gapiradigan narsa juda ko'pdi. Ko'p narsani gapirmaslik emas kerakdi. Boshladik bo'lmasa. Assalomu alaykum. Jahon chempionati yakunlanganiga bir muncha vaqt o'tdi, lekin uning aks-sadolari, undan qolgan taassurotlar hamon biz bilan yashayapti. Bu jahon chempionatini juda ko'pchilik eng yaxshi jahon chempionati, eng zo'r, yaxshi tashkillashtirilgan va mana shunaqa eng bir ta'riflar bilan ta'riflashdi. Darhaqiqat shundaymi? Ha, o'yinlar tomonlama bizga olam emotsiyalar berdi bu jahon chempionati. Endi biz jahon chempionatining parda ortiga nazar tashlaymiz. Kadr ortiga degandik. U yerda nimalar bo'ldi? Aynan shuning uchun Jahon chempionatida 35 ta o'yinda ishlagan, Qatar futbol federatsiyasida faoliyat olib borayotgan, FIFA vakili bo'lgan, FIFA tomonidan jahon chempionati o'yinlariga tayinlangan o'zbekistonlik futbol mutaxassisi Alisher Nikimbayev bilan intervyu uyushtirishni maqsad qildik. Alisher aka, xush kelibsiz. Rahmat. Tanishtirayotganda to'g'ri aytdimmi? Sal nima bo'ldi? Yo'q, qo'rqgani yo'q. FIFA tashkiliy qo'mitasi xodimi edi. Bu tashkiliy qo'mita bu faqat FIFA'niki emas, bu FIFA'nın 51% bor edi. O'sha tashkiliy qo'mitada u SP deyiladi, совместное предприятие joint venture. FIFA'niki 51% bo'lsa, 49% bu Qatarniki. Keyingi safar ular nima qilish? Ular xuddi shu bu birinchi marta bo'lgan narsa. Jahon chempionati tarixida masalan, unda oldingilarga tashkiliy qo'mita faqat mahalliy bo'lgan. Masalan, Rossiyada 100% rossiyaliklar bo'lgan. Rossiyaliklar byudjetni hal qilardi. Bije rossiyaliklar odamlarni ishga olishini, xodimlarni ishga olishini o'zlari hal qilar edi. Hozir esa FIFA 51% qo'lida bo'lganligi uchun tashkiliy qo'mitaning byudjeti, umumiy byudjet demdi emas, masalan, stadion byudjetlari, qurilish byudjetlari, boshqama byudjetlarini ularga aralashmagan, lekin tashkiliy qo'mitaning byudjeti bu FIFA'nın qo'lida edi 51-49 ga va xodimlarni ishga olish ham FIFA'ning nazoratida bo'lgan. Masalan, FIFA'ning nazoratisiz kimdirni ishga olish deyarli mumkin emas edi. FIFA'nın xodimlari, chunki tashkiliy qo'mita FIFA xodimlaridan va biz xodimlardan Q22 degan tashkilot bor edi. O'shanga hozir ham bor, hali yopilgani yo'q. Chunki atchotlari bor, moliyaviy hali hamma to'lovlar o'tkazilgani yo'q. O'sha uchun hozir ham kontraktim tugagani yo'q. O'sha yanvar oxirigacha kontraktim bor va o'sha uchun hozir qisqa ta'tilga keldim, lekin o'shanga qaytishim kerak va hali yechilmagan narsalarni oxirigacha yetib borishimiz kerak va o'sha uchun FIFA tayinlagan deb aytish noto'g'ri bo'ladi, lekin o'sha tashkiliy qo'mitada ishlaganman, ishlayapman ham hozir. Tashkiliy qo'mita a'zosi. Demak, bu birinchi marta aprobatsiyadan o'tkazildi va o'zini oqladi. Oqladi, chunki bu sistema o'zi UEFA'da bor. UEFA'da mavjud edi va UEFA'da ishlagan xodimlar FIFA'ga kelganida ular xuddi shu sistemani yo'lga qo'ydi, chunki bu bilan masalan hozir tashkiliy qo'mitaga hamma narsani tashkiliy qo'mitaga bersangiz, balkim ba'zi narsalarga byudjetdami yoki xodimlar sifatidami o'zlari hal qilganligi uchun balkim FIFA sal bo'lsa ham salbiy ta'sir qilishi mumkin edi. Kamchiliklar bo'lishi mumkin edi. Qana nimagadir
puli yetmasligi mumkinligi yoki boshqa narsalarga ko'proq pul ketkazish. Shuning uchun FIFA hammasini o'zi nazoratga olmoqchi edi va shunaqa qildiki, ko'ramiz endi keyingi yil, keyingi safar sal qiyinroq bo'ladi, chunki bitta mamlakat emas, uchta mamlakat, birotala va undan keyin ham menimcha juda qiyin bo'ladi bitta mamlakatni o'zida qabul qilishi, balki faqat Angliya yoki Germaniyaga o'xshagan mamlakatlari o'zi qabul qilishi mumkin. Chunki o'zingiz bilasiz, keyingisidan boshlab 48 ta jamoa qatnashadi va stadionlar soni albatta ko'payib ketyapti. Hozir keyingisida 16 ta stadion bo'lsa, biz esa 8 ta stadionda o'tkazganmiz o'yinlarini. Lekin qanaqa bo'lishini hozirdan aytish qiyin, lekin FIFA iloji boricha shuni qilmoqchi va hattoki ayollar chempionatida ham, jahon chempionati mana bu yilgi bo'ladigan Avstraliya, Yangi Zelandiyada ham xuddi shu sistema ishlatilyapti. Mana bo'lajak chempionatlar haqida yana to'xtalamiz. Bu o'sha kirish so'zida aytib o'tganimdek, savol shundan iborat. Dar haqiqat bu eng zo'r chempionat bo'ldimi? Mana siz umringiz davomida ko'p chempionatlarni ko'rgansiz. Uydan ko'rgansiz, stadiondan ko'rgansiz, ishlagansiz va o'zingizni shaxsiy fikringiz, ham mutaxassis sifatida, ham muxlis sifatida. Jahon chempionati rostini aytsak, bu ikkita bo'limga bo'lishimiz kerak. O'yin sifati bo'yicha, o'yin va tashkiliy narsalar. Futbolning o'zi, futbolning o'zi, futbolning o'zi bir paytlar masalan tashkiliy narsalar nazaridan qarasangiz, tashkiliy malkim yuqori saviyada bo'lishi mumkin, lekin futbol saviyasi pastroq bo'lishi mumkin. U bilan bir-biriga bog'liq emas-da narsalar. Tashkiliy narsalar haqida gaplashsak, to'g'ri, Germaniyada juda yaxshi jahon chempionati o'tgan, chunki Yevropa mamlakati rivojlangan, shaharlararo poyezdlar sistemasi yaxshi joyga qo'yilgan. U demoqchimanki, men jurnalist bo'lganman o'sha Germaniya chempionatida va jurnalist har bitta jurnalist uchun birinchi klassda poyezdda tekinga yursa bo'lar edi. Shuning uchun biz bemalol shaharma-shahar yurganmiz. Shunaqa bo'lganki, bitta o'yinni Myunxenda ko'rib, ertasiga Gamburgga borganmiz. Poyezdda 8 soat yo'l. Bemalol poyezdga o'tirib, tekinga ertalabgacha yetib borganmiz. Tunda o'tirib, yetib borganmiz. Qatarda esa bitta shahar deyilgi deyish mumkin-da, chunki bilamiz-u, Albayt stadion eng shimoliy stadioni Albayt bo'lgan bo'lsa, janub eng janubiy stadioni bilan joyingacha 70 kilometr xolos. Hech qachon tarixda bo'lmagan, bitta jahon chempionatida bo'lganki, bu eng birinchi Urugvayda bo'lgan. Montevideoda 3 ta stadionda o'tkazilgan jahon chempionati. Jamoalar ham kam bo'lgan. Jamoalar kam bo'lgan, talablar boshqa, umuman boshqa, bu 100 yil oldin bo'lgan narsa-da. Bu esa bugungi kunda juda qiyin bo'lgan masala biza uchun, tashkiliy qo'mita, muxlislar uchun, jurnalistlar uchun juda qulay bo'lgan. Jurnalistlar 25 ta 30 ta o'yinga kirganlar. Ba'zilari 60 ta 4 ta o'yinga kirgan ekan ham, bilganmiz, lekin men uchun bu gap qiyinligidan emas. Kirsa bo'lar edi. Men ham bemalol 60 ta o'yinga, 64 ta o'yinga borsam bo'lar edi. Chunki ularga nisbatan menda mashina bor edi, mashinaga ruxsat bor edi stadionga kirishga. Hattoki o'sha komandalar parkovka qiladigan joyga parkovka yetib borishi mumkin edi. Borar edim ham. Shuning uchun menga bemalol men borsam bo'lar edi. O'yin bir kunga 4 ta o'yinni ko'rsam bo'lar edi. Lekin o'shanda men ishlamas edim-da. Chunki ish bo'lmas edi. Faqat stadionga kirib, mana keldim, o'yin bo'yapti deb galochka qo'yardim, ketar edim. Bu ish emas. Biz uchun ishlash uchun mana 35 ta o'yinda ishlaganman va hattoki dam olish kunlari dam olmaganmiz. Masalan, yarim final va final o'rtasida 2 kun dam olish kuni bo'lgan. To'g'ri, repetitsiya bo'lgan, chunki medallarni taqdirlash marosimi repetitsiya qilganmiz va legendalar, afsonalar turniri bo'lgan, o'sha bilan band bo'lganmiz. Demoqchimanki, hattoki o'yin dam olish kunlarida dam bo'lmaganmiz uchun. Chunki bitta shaharda joylashtirilgan. Hammasi nima bo'lsa ham o'zimiz qo'lida bo'lgan hamma narsa. Muxlislar uchun yaxshi bo'lgan. Kuniga 2 ta o'yinga bemalol kirsa bo'lardi, kimdir 3 ta o'yinga ham kirar edi. Jurnalistlar uchun juda qulay edi, lekin biz uchun qiyin bo'lgan, qiyin qaysi ma'noda? Har kuni ishlaganmiz, dam olishsiz ishlaganmiz. Va ikkinchi tomondan nimasi yaxshi edi o'sha tashkiliy qo'mita uchun, hammasi bitta joyda bo'lganligi uchun hammasi saviyasi bir bo'lgan. Masalan, Rossiyada Kaliningrad qatta-yu, Yekaterinburg qatta-yu. Kaliningradda qilgan narsalarni balkim Yekaterinburgda qilmagan bo'lsa bo'lishi ham mumkin, chunki o'zaro faqat telefon orqali gaplashsa bo'lardi yoki o'sha paytda Zoom bormidi yo'qmi, o'sha onlayn gaplashsa bo'lardi. Bu yerda esa bitta odam bitta ko'zi bilan hamma 8 ta stadionni tekshirib, bitta narsani qilsa bo'lardi. Biz shunaqa qilganmiz ham.
Biz şuna kadar kıyamız ki, biz mesela stadyonu tayyorlash uchun hamma stadyonlarga bitta o'sha talablarni qo'yganmiz ve bitta o'sha darajada talablarni erishganmiz ham. Shuning uchun balkim shunisi osonroq edi. Shuni sosaro bu tomondan planlashtirish osonroq bo'lgan bitta shahar bo'lganligi uchun. Men masalan Qatarga kelganimda dekabr 17-yilda ishga kirdim. O'sha paytda Qatarda metro yo'q edi. Metrosi faqat 19-yilda mayda ishga tushgan. Lekin mana shu 3 yillik ichida metro bitta o'sha Vakragacha, Janub stadiongacha bo'lgan. Lekin hozir bugungi kunda 7 ta stadiongacha bemalol metroda borsa bo'lar edi. Faqat bitta albetkasida metro yetib bormagan haligacha va shunisi ham katta ish bo'lgan. Bu ham qanaqadir qulaylik bo'lgan hamma uchun. Hamma uchun masalan metroda borsangiz parkovka izlamaysiz. Ba'zi stadionlar shunaqa bo'lganki, Ahmad bin Ali masalan olaylik, yoki Xalifa stadioni, metro shundoq metrodan chiqsangiz shundoq stadionga kirasiz. Bu ham qulaylik bo'lgan. Shu ikkala stadionning yonida katta savdo markazlari bor. Demoqchimanki, o'yin kuni masalan qaysidir Argentina Avstraliya o'yin Ahmad bin Ali'da bo'lgan. Men sal vaqtliroq bordim-da oilam bilan do'stlarimiz bilan bitta o'sha san o'yindan vaqtliroq chiqdim. Obed qildik va men stadionga ketdim. O'sha paytda ikkinchi o'yin, birinchi o'yin, chunki bunisi 10 da boshlanadigan bo'lsa, soat 6 biz soat 5 larda borganmiz, soat 5 o'yindan 5 soat oldin borganimizni obed qildik-ku, i kakras soat 6 da birinchi o'yin boshlanayotdi. Menimcha Niderlandi AQSh bilan boshlanayotdi. O'sha argentinalik muxlislar o'yinga kirmoqchi bo'lgan bo'lsa, ular bemalol o'sha savdo markazida o'tirib o'yinni ko'rib, o'sha Niderlandi AQSh o'yinni bemalol televizorda katta ekranda ko'rib, o'yini tugagandan keyin bemalol piyoda stadionga borishgan. Demoqchimanki, bu ham qulaylik bo'lgan. Bu ham qulaylik bo'lgan. Katta savdo markazi, xohlasang ovqatlanasan, xohlasang futbolni ko'rasan, xohlasang bu narsani sotib olasan. Shu uchun menimcha bu ham qanaqadir ta'sir qilgan, o'sha demoqchimanki, baribir o'sha atmosfera. I yana bir bor, o'sha Rossiyada 10-tami 11-ta shahar bo'lgan bo'lsa, Kaliningrad qatdayu, Yekaterinburg qatdayu, Nijniy Novgorod o'rtasida, Moskva, Sankt-Peterburg. O'sha turistlar, borgan turistlar o'sha Rossiya bo'yicha ular bo'linib ketgan. Bu yerda esa bir eng ko'pi bir paytda shunaqa statistika bo'lganki, pik paytida 400 ming, 500 ming atrofida muxlislar kirgan. Qatarda to'g'ri jami ko'proq bo'lgan, ya'ni 1 millionga borgan. Lekin demoqchimanki, pik paytida o'sha guruh o'yinlar paytida shunaqa bo'lganki, bir kunning ichida Qatar o'zida 400 mingdan oshiq turist kirgan futbol ko'rgani uchun. Qarangki, 400 ming odam bitta shaharni, masalan, katta narsada. Bu ham qanaqadir atmosfera qilganda. Shahar buni epladi. Shahar epladi-yu va demoqchimanki, o'sha 400 ming odam bitta joyda bo'lganda yig'ilganda ham qanaqadir bu argentinaliklar, juda ko'p argentinadan kelgan. Meksikalik, hattoki AQShdan ko'pchilik kelgan-u, lekin ulardan menimcha yarimdan ko'pi meksikalik bo'lgan. AQSh fuqarosi, lekin Meksikaga muxlislik qilgan. Shuning uchun o'zaro atmosfera bo'lgan. Shuning uchun balkim bu boshqa chempionatlardan ajratilgan bu narsa. Endi siz tashkiliy ishlar bilan band bo'lgansiz, toza futbolni unchalik ko'ra olmagansiz. Ko'ra olmaganman, rostini aytaman. Hattoki finalda, mana finalda bitta ishlaganman deyapman-u, lekin finalda faqat o'sha taqdirlash marosimida qatnashganman. Finalda davomida unchalik ish yo'q edi bizlar uchun, chunki o'zini har bitta stadionda alohida guruh bor edi. Masalan, Janub stadionini yaxshi bilasiz, ham Avazbek Birdikulov ishlagan, uni qo'lida jamoa bo'lgan, o'sha musobaqalarni o'tkazish uchun va u yo'qda ishlagan. Masalan, men ularga kirib, yo sen buni qiling, sen buni qiling aytishga haqqim yo'q edi. Chunki ular har kuni u yo'qda ishlagan edi. Men faqat nazoratchi sifatida kelar edim. Qanaqadir qo'shimcha muammolar bo'lgan paytda aralashishim mumkin edi. O'sha Janub stadionda masalanda Infantino keldi bir kuni. Infantino keldi-yu, Kamerun o'ynagan kuni, Kamerun Shvetsariya bilan o'ynagan kuni, u Roje Milaga berdi o'sha eng estalik sovg'a emas, estalik ramzi, jahon chempionatida eng o'sha yoshi katta futbolchi gol urganligi uchun ramzini berdi. O'sha uchun avazi san, avaz san jamoalar bilan bandsan, chunki ikkala jamoa уже stadionda, Shvetsariya ham Kamerun ish ko'p. Sen aralashmagin, sen o'zing ishlar bilan bemalol shug'ullangin, men uni qo'limga olaman deb, chunki Infantino VIP-dan pastga tushish kerak, o'tish kerak, unga yo'l ko'rsatish kerak, Roje Milani olib kelish kerak. O'xsa kichkinagina narsa, lekin ularni e'tiborini qaratmasdan o'sha bolalar sanlar ishlarini qilinglar, men o'zimga olaman deb qilganmi? Yoki o'sha o'yinning o'zida shunaqa bo'lib qoldiki,
Embolo akreditatsiya yo'qotgan. Stadionga chiqyapti yo'lgan, bizaga telefon qilishyapti. Akreditatsiya yo'qgan. Yana o'sha narsa. Masalan, mas stadiondami? Ma telefon qilamiz. Yo'q, chunki akreditatsiya boshqatdan qilish o'zi oddiy narsa emas-da. Chunki akreditatsiya shunaqa narsaki, qo'shib pasportga o'xshagan. Buni timbole stadion jahon chempionatida bu akreditatsiya bilan xohlagan joyga kirish mumkin bo'lganligi uchun e'tibor juda katta bo'lgan. Ortiqcha akreditatsiya berilmas edi. Shuning uchun yana bir bor avas ishlari qilinglar, to'g'ri. Uni albatta unga informatsiya berganmiz. Futbolchi akreditatsiyani yo'qotdi. Hozir boshqasini qilyapmiz. O'sha stadionning o'zida, o'shani stadionning o'zida hozir qilamiz. Kelgunicha qildiramiz va qo'liga berib yuboramiz deb shunaqa qildik. Masalan-da, shuning uchun finalda men ishim ular ishlariga aralashmasdan o'sha o'yinni o'tkazish. Qo'shimcha ishlarga yordam. Qo'shimcha yordam berish va o'sha kuni finaldagi finaldan keyin marosimda, taqdirlash marosimda İşim shunaqa bo'lganki, chunki agar bilsangiz, sahnaga faqat futbolchilar, 26 ta futbolchi, Fransiyada 24 ta bo'lgan, chunki 2 ta ketgan jarohat bilan 26 ta futbolchi va faqat bosh murabbiy chiqishi mumkin edi. Qolganlari nechta murabbiy bo'lsa ham, nima bo'lsa ham chiqishi mumkin emas edi. Va shunaqa bo'lganki, Argentina o'tirgan degan joyi o'rindiqlari chap qo'lda bo'lgan, esingizda bo'lsa. Chap qo'lda bo'lganligi uchun sahnani o'ng qo'lda esa suratga tushish kerak ular. O'sha uchun biz ularga tushuntirganmiz o'yindan keyin. Og'aynilar, iltimos, betta turmanglar, nargi tomonga o'taylik. Suratga tushgan paytda, chunki o'sha 27 ta odam kubokni ko'tarmaguncha sahnaga boshqa hech kim chiqish mumkin emas. Lekin sizlar tayyor bo'linglar. Qachonki Messi ko'tarsa, chunki o'sha bilganmiz, Argentina yutdi o'sha finaldan keyin. Qachon Messi ko'tarsa, surat olinsa, o'sha rasmiy surat olinsa, o'shandan keyin bemalol. Qolganlar chiqasizlar, Aguero chiqadimi, boshqasimi chiqadi, o'shanda bemalol. Siz chap tomonda tursangiz, yugurish kerak bo'ladi. Kechirasiz-u, lekin chap sahnaning chap tomonida Amir turibdi. Infantino turibdi, mehmonlar turibdi. O'sha uchun ularga xalaqit bermasdan, birinchidan, ikkinchidan yaqinroq turinglar, chunki o'sha paytda o'zlari ham telefonlarga, smartfonlarga o'sha momentlari, o'sha Messi ko'targan, kubok ko'targan paytini o'zlari ham olmoqchi edi-da, olgan ham. Va hattoki esingizda bo'lsa, o'sha sovrinlarni oldi-yu, Messi, boshqalar, Martinez sovrinlarni olib, ular sovrinlarni o'sha joyda o'zida qoldirgan. Chunki Messi bolalari maydonda chiqqan. Boshqalari ham, Aguero ham chiqdi, ko'rgan bo'lsangiz. O'sha ularga qoldirib, o'sha uchun ham mening vazifam shunaqa bo'lganki, Argentina o'sha qo'shimcha, ortiqcha vakillarini chap tomondan o'ng tomonga olib borish va o'sha yerda nazorat qilish. Chunki yana bir bor, agar ular sal vaqtliroq sahnaga chiqsa, bu demak o'sha buziladi-da, rasmiy surat buziladi. Shuning uchun men va o'sha savolingizga qaytsak, shuning uchun finalni bemalol ko'rsam bo'lar edi, lekin faqat 30 ta minut qo'y, 30 daqiqa o'rgab ko'rganman, chunki boshqa ishlar ham bor edi, tayyorgarlik, majlis, kim nima, chunki to'g'ri, hammamiz bilamiz nima qilishni, lekin baribir oxirgi moment, chunki juda nozik momentu o'sha taqdirlash. Ya'ni hammasi joyidami, hammasi tushunadimi, ratsiyalar ishlayaptimi, o'sha tekshirish bilan band bo'lganmiz va hattoki o'sha uchun Fransiya ikkala golni ham ko'rmaganmiz. Chunki majlis paytida bo'lganda o'sha narsa. Hattoki bo'pti 2-0 hozir mana 90 minut tugasini, hozir chiqamiz taqdirlashga degan paytda 2-2 bo'lib qoldi-yu, qo'shimcha vaqtga ketdi, undan keyin penaltiga ham bordi va shunaqa cho'zildi. Tushunarli. Demak futbol tomonidan hech qanaqa baholashning iloji yo'q, ammo o'sha ko'pchilik muxlislar aytgandek, bu bir ajoyib chempionat bo'ldi. Endi men o'zim bir o'ylasam, sizdan yoshim ancha kichkina bo'lsa ham, baribir haligi 94-yilgi jahon chempionati boshqacha yodimda qolganda menda shaxsan. Endi kimdir haligi 90-yil Italiyadagisini aytadi. Kimdir sen menimcha Italiyadagi menimcha sal zerikarliroq bo'lgan. Bunisi ham esingizda bo'lsa, agar 0-0 o'yinlarni hisobga olsangiz, bunisi ko'proq. Ko'proq bo'lgan, ko'proq bo'lgan, lekin baribir eng ko'p gol urgan chempionat bo'lib qoldi. Comebacklar ham ko'p bo'ldi-da bu chempionatda. Haligi qo'shimcha taymlarga o'tilgan o'yinlar bo'ldi. Hali strike dedi-yu, nakal. Xo'p, turnir davomida shug'ullangan vazifalaringizni qisman aytib o'tdingiz. O'zi ko'pchilik so'rashadi mana shu tashkilotchilik masalasida. Baribir oddiy savol, banalni deymiz-ku. Mana siz bilan qanaqadir yodda qoladigan voqea bo'ldimi? Haligi force major, nuanslar, g'alati holatlar bo'lib turadi-yu. Eng shaxsan men bilan emas, lekin bizga bog'liq bo'lgan narsa
Kanada bo'lgan. Biz yana bir bor, chunki bitta shahardamiz. I shunaqa dogovor bizda bo'lganki, shunaqa kelishganmiz, u kelishuv bor edi. Kimdi nima? Masalan, bitta stadionda komanda o'ynasa, chunki keyingi o'yinga boshqa stadionga borish mumkin. Hammasi mas'u, masalan, Avstraliya 3 ta o'yin janubda o'ynagan. Lekin stadiondan stadionga o'tsa, akalar, nima sizlarda nima bo'ldi? Bizga aytinglar, tayyor bo'linglar. Men tepada turibman. Ular 8 ta stadion pastda. O'zaro gaplashish kerak, ya bizga ham informatsiya berish kerak. Nimagadir birinchi o'yindan keyin Kanada birinchi o'yindan keyin bu informatsiya bizga kelmadi-yu, lekin ikkinchi o'yinda shunaqa bo'lib qoldiki, Kanada qilich bilan kelgan ekan. Har bitta o'yindan oldin har bitta jamoaga stadionni tanishtiruv marosimi bor. Kimdir keladi, kimdir kelmaydi, kimdir faqat murabbiylarni jo'natadi. Kanada nimagadir butun jamoa kelgan ekan. Biz e'tibor bermaganmiz birinchi kun, chunki birinchi kunlar juda boshqa narsalardan band bo'lganmiz. Keyin qarasak, komanda butun jamoa kelyapti, Kanada hech kimga ko'rsatmasdan, maydonga chiqyapti. Siz ularning bormaysiz-u maydongacha. Mana maydongacha yetib bordi, mana ko'ryapsiz, skameyka o'rindiqlar, mana darvoza, mana hamma narsa joyida. Nima kerak bo'lsa, hammasi savollar bo'lsa beringlar. Ular hamma butun jamoa maydonga chiqyapti, o'rtasiga to'planyapti-yu, hech nima ko'rinmayapti. Ularda qo'lida qilich bor ekan. Qilichni yerga urib, yer-yerga tiqib ritual qilar ekan. Osa ikkinchi stadionda ko'rganmiz. O'g'lim ishlagan stadionda, Xalifa stadionida o'g'lim ko'rgan ekan, menga jo'natyapti. Shunaqa bo'lib qoldi. Endi chunki muammo nimada? Biz vakuum ventilyatsiya qilganmiz. Har bitta stadionda vakuum ventilyatsiya sistemasi bor. O'shani sensorlari bor. Gap faqat o'sha qilich tiqishda emas. Tiqib o'sha sensorlarni buzib yuborish mumkin. O'shanga endi 3-chi o'yinga biz mamundo FIFA'ga ham aytdik, o'zimiz ham, men shaxsan o'zim o'sha borgan kuni security'ga ham aytdik, mehmonxonadan chiqmasin bu narsa. Kanada keyin FIFA'ga chiqyapti. Akalar, iltimos, endi ruxsat beringlar, ikkita o'yinda qilganmiz, uchinchida ham qilaylik deb yalinyapti-da. FIFA turibdi, yo'q, mumkin emas. Birinchidan qanaqa qilib, o'zi mehmonxonadan chiqishdi, chiqib tekshirish kerak edi. Nima bilan chiqyapti? Tekshirmagan. Chiqdi-yu chiqdi. Chunki stadion kirgan paytda ularni hech kim tekshirmaydi jamoa-yu. Chunki shunaqa bo'lganki, bir marta tekshiriladi-yu va ular bemalol stadionga kirib, bo'ldi bir marta tekshirildi, u yoqda tekshirildi-yu, nima qilamiz yana tekshirib deb. Chunki yana bir bor tekshirsangiz, vaqt ketadi, jamoa bunaqa asabi buzish mumkin. Shu bo'pti, tezroq kirsin deb tekshirmaganmiz hech qachon. Qatarga bu qilich bilan qanaqa kirgan ular aeroportdan? A, kirgandi. Olib kirgan, bu hech kim e'tibor bermagan, yana bir bor jamoa-yu. Endi jamoaga qizil yiroq kir qilgin. I o'sha o'shanda men o'zim borib, to'g'ri maydonga chiqmaganman, ular kirdi, qilichsiz borishdi. Yana o'sha to'planishdi, o'sha o'qidi, nimadir o'qigan narsalarni o'qishdi. Lekin biz hayron qilgan narsa, mayli masalan Daniya bo'lsa, o'sha demoqchimanki, qadimiy Yevropa jamoalar, Ispaniya bo'lsin, Portugaliya, ritsar bo'lgan joylar bo'lganda, bo'pti qilich bor deb o'yladi. Kanada qanaqa qilichlar? Qanaqa ritsarlar? Nima ritual o'zi? O'zimiz hayron qoldim. O'zimiz hayron qoldik. So'rab ko'rmadingizmi? So'radigu ular shunaqa deb qoldi deb asl javobini bergani yo'q. Lekin ritual Kanadaga yordam bermadi. Bermadi. Uchala o'yinni ham yutqazdi. Uchala men o'sha uchun ham 3-chi o'yinga aytganman. Ikkita o'yinni yutqazgansizlar. Nima qilasiz yana 3-chiga bora bo'ldi? Foydasi yo'q. Ha, darvoqa bir narsani so'ramoqchi edim. O'zi turnir davomida mana sizlarning tashkilotchiligingizdan tashqari Qatar mamlakatining o'zida ham endi buncha ko'p odam borgan joyda, buncha ko'p ayniqsa Latin Amerikasidan muxlislar ko'p borgan, bunaqa joyda qanaqadir bir ko'ngilsizliklar, insidentlar bo'lish ehtimoli bor. Keyin juda ko'p ommaviy axborot vositalarida haligi xorvatiyalik model yoritildi. Garchi Qatar qonunlariga zid bo'lsa ham uning harakatlari. Mana shunaqa Qatar qonunlariga zid bo'lgan harakatlarga Qatar juda ko'piga ko'z yumdi menimcha bayramni buzmaslik uchun. Mana shu jihatlariga nima degan bo'lardingiz? Ko'z yumish qanchalik to'g'ri bo'ldi? U qaysi chegaragacha bordi? Ya'ni qonunlar ustuvorligi va muxlislarni bitta bayramga qo'yib berish o'rtasida qanaqa balans ushladi? To'g'ri, chunki oldindan bilganmiz, jurnalistlar juda ko'p yozgan bu haqida. Oldindan, jahon chempionatidan oldin. Chunki tarixda birinchi marta jahon chempionati Islom mamlakati, Arab mamlakati. Qonunlar to'g'ri deyapsiz. Qonunlar umuman boshqacha. Masalan, kimdir alkogol haqida gapiryapti-yu, ichimliklar haqida. Qatarda bor bu narsa. Masalan, yo'q deyolmaymiz. Ba'zi mehmonxonalarda, o'sha litsenziya bor mehmonxonalarda bor.
kim ikiri bo'lsa, o'zi topadi. Toki magazinlar. Lekin magazinga kirish uchun alohida ruxsatnoma bo'lishi kerak. FIFA xodimlari uchun, chunki bir oydan ko'p turgan ular, noyabr boshida kelgan bo'lsa, kimdir finaldan keyin dekabr 20-chi kunlarda ketgan, 1,5 oy turgan. Ularga ham shunaqa imkoniyat berildiki, o'sha litsenziya, o'sha ruxsatnoma o'sha magazinga, alkogol sotadigan magazinga kirish uchun ruxsatnomaga ruxsat berildi. Demoqchimanki, Qatar o'zining qonun doirasida ko'p narsaga ruxsat berdi, ko'p narsaga ruxsat berdi. Aslida masalan, chet eldan o'sha qisqa vaqtga kelayotgan odam bunaqa ruxsatnoma bermasdi, berilmasdi, lekin berildi. Mana tushunamiz sizlarning vaziyatlari, kimga kerak bo'lsa, hattoki bilaman, FIFA xodimlari kimdir qilgan, kimdir qilmagan bu olgan bu ruxsatnomani, lekin olganlarni bilaman. Qulaylik qilingan, to'g'ri aytyapsiz, o'sha Xorvatiya modeli. Rostini aytsam, mendan ko'p so'rayotsan, nima eshitganmisan, aytdim. Mani, ma uni faqat o'sha tarmoqlarda kuzatganman. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatganman. Atak stadionda masalan ko'rmaganman. Katta majlislarda har kuni majlis bor edi, tashkiliy qo'mitani hamma o'sha boshqarmalar direktorlari har kuni bo'lar edi. Hattoki shunaqa payt bo'lganki, guruh o'yinlari paytida soat 8 da ertalab bo'lardi. Yaxshi ham onlayn bo'lganda, chunki onlayn bo'lmaganda bizga qiyinroq bo'lardi. Hech qachon bu masala bu darajagacha yetib bormadi. Hech qachon bu oddiy narsa. Biz uchun o'sha tashkiliy qo'mita va mamlakat uchun oddiy narsa bo'lganki, chunki biz bilganmiz, baribir bo'ladi, baribir bo'ladi, baribir hammasini yopmaysiz, hammasini baribir odamlarga qanaqa bo'lsa erkinlik berish kerak. To'g'ri, to'liq emas, to'liq erkinlik berish mumkin emas, chunki to'g'ri qatorimiz qonunlari bor, lekin qanaqadir erkinlik berildi va hattoki o'sha pivo sotishi muammo bo'ldi, rostini aytaman, muammo bo'ldi. Chunki to'g'ri Budweiser hattoki pivoni ham olib kelishdi u qatar. O'sha 60 ta 4 ta o'yinga nechta pivo kerak bo'lsa bilmadim, ular nechta bo'lsa hisobi bor, lekin masalan, kamida 10 mingta bank olib kelgan bo'lsa kerak bitta o'yinga, yoki 20 mingta bank, chunki 40 ming stadionga. Hammasini olib kelishdi, o'sha tayyor turgan. Lekin to'g'ri 2 kun qolganda rad javobini berishdi. Rostini aytaman, men bu rad javob berishini 2-3 hafta oldin eshitgan. Chunki nazorat qilish qiyin. Nazorat qilish qiyin. Shuning uchun birinchi variant bo'pti, stadionda bo'lsin, lekin sal chetroqda bo'lsin deb aytishgan. Keyin yana bir bor ko'rib, yo'q, baribir nazorat qilish qiyinroq deyishyapti. Chunki bu politsiya tomonidan keldi. Oxir stadiondan emas. Bu yoki tashkiliy qo'mitadan emas, bu boshqa tomondan keldi. Politsiya tomonidan o'sha xavfli saqlash ulardan kelishdi va oxirida faqat fanzonani qilishdi. Va rostini aytsam, bilmadim-u boshqalarga qanaqa, lekin men uchun baribir usiz ham jahon chempionati o'sha yuborsa. Endi aytmoqchi, kimdir, balkim kimdir yetmagan bo'lsa kerak bu narsa. Lekin men tanishlarim uchun o'sha kim tanishlarim ko'p stadionga kelgan muxlis sifatida bittasi ham yalingan edi. Ha, o'sha ommaviy axborot vositalarida ham muxlislar orasida ham boshida ozgina gap bo'ldi, keyinchalik alkogolsiz chempionat yaxshi o'tarkan degan fikrga keldi juda ko'pchilik. Shunga nolimadi hech kim bu masalada. O'shanga aytyapman, bu xuddi o'sha agar esingizda bo'lsa bog'ichi. Jahon chempionati oldin juda ko'p gap bo'lganki, lekin oxirida FIFA o'zi chiqib, mana birinchidan reglamentda yozilgan. Faqat FIFA beradiganlar taqasi. Reglament o'zida yozilgan narsa. Ikkinchidan FIFA o'zi bergan ularga. Oldin ular faqat FIFA hattoki bu jahon chempionatiga oddiy palyaskalarni tayyorlagan. Jahon chempionati va kapitan bo'ldi. Keyin esa yo'q. Ular tushundiki, shunaqa talab bo'yotdiki mamlakatlardan, ular qanaqadir message jo'natmoqchi, ular qanaqadir nimadir aytishmoqchi demoqchi bo'lganiga bo'pti sanlarga, mana no discrimination. Yo'q, diskriminatsiya yo'q. Rasizm. Bunaqa narsalarni tayyorlab berib, berishgan. Har bitta o'yinga mana sanlarga variant. Buni taqaslar va buni taqaslar. Onlov yo'q-da? Yo'q. U avvalgi boshqa o'yinlardan. Ular qilmoqchi edi, ularga javoban FIFA o'zini aytishga buni aytish kerakki, FIFA bu tomondagi yaxshi ishladi. Oldini oldi. Yani Qatar qonunlariga bo'ysin. Qatarda unga to'g'ri ba'zilari shunaqa qaraganki, va o'sha uchun FIFA unga ham, bunga ham ikkalasiga ham, o'sha uchun
birinchi u turdan keyin o'tmadi bu. Va yana bitta misol Angliya. Undan esingizda bo'lsa, Tizzani yerishda qo'ychi edi. Bu to'g'ri, masalan Angliyada Premier Ligada ko'ramiz. Hatto bundan bo'ladigan narsa. Lekin ikkita jamoa qildi. Hech qachon bo'lmaganki bitta jamoa qiladi, ikkinchi jamoa qilmaydi. Jahon chempionatida bo'ldi. Bo'ldi, lekin nimaga bo'ldi? Ular o'sha qushlakdan oldin qildi. Chunki qushlakdan keyin qilsangiz, aslida Angliyada agar e'tibor bersangiz, ko'pchilik ikki qushlakdan keyin qiladi. Chunki ikkala jamoa turibdi. A shu signal bo'ldi. Signal qushlak chalindi, ikkala jamoa turdi va o'shandan keyin turdi o'yinni boshladi. Bitta esa masalan, ko'proq Iranda bo'lsa. Angliya qiladimi, qilmaydimi ularning ishi nima? O'yinni bemalol boshlasa bo'ladi, hakam uchun ham kechirasiz-ku, qushlak berdimi, boshlaydi o'yinni. Nimani qo'yib turibsiz? Shuning uchun Angliya bilan muammo bo'lmadi, lekin tushuntirish ishlari olib borildi, aytildi. Bu sizlarning qarorlaringiz. Qilish mumkin, lekin innovatorlikni qushlak chalinsa, o'yinni hech kim to'xtatmaydi. Shuning uchun ular qildi-yu, faqat qushlakdan oldi. Haligi Germaniyaning og'zini yopish aktsiyasi ham sizlar tashkiliy komitetida gap bo'ldimi shu qarorda? Yo'q. Bu ham ularning huquqi. Ular qildi, bo'ldi, qildi nima? Ya'ni bu Qatardagi qonunlarga protest o'laroq qilindi-ku. Yo'q, ular asosan Qatarga emas, FIFA ga biz o'sha palyaskalarni siz bizlarga bermayapsiz. Aslida yana bir bor. Mana sana xohlasang variantlar juda ko'p. Xohlasang education, ta'lim, xohlasang no discrimination. Tanlagin. Mana senga variant. Lekin ular xohlagan variant yo'q. Ular xohlagan variant yo'q. O'zi ular xohlagan variant, hattoki UEFA'da ham yo'q. O'tgan yili, emas, 2021 yilda Yevropa chempionatida Noyer qilgan bu narsa. Kiygan, o'yinga kirib chiqdi, chunki uni to'xtatmaysiz-ku. Masalan, u kiygandan keyin o'sha u koridorga chiqdi, kamera prямой эфир ketyapti butun dunyoga. Siz u bilan janjallashmaysiz, orqani olib tashlayman, buni qilgan, buni qilgan deb qilmaysiz-ku. Kiydiman, bo'ldi, kiysin, kiyib ketursin, deysiz-ku. Chunki ikkala как идук зо выбирает меньше deb, bo'ldi, o'sha chiqsin deb. Bo'ldi, janjal qilmasang chiqsin. Lekin uni keyin disiplinar komitetga ishini jo'natishdi. Lekin hech qanaqa jarimaga tortilgani yo'q. Daniyani olaylik. Ular uchta formani tayyorlab berishdi jahon chempionatiga. Qizil, oq va qora. Va o'sha har bitta formada o'sha ramzlari, federatsiya ramzlari o'sha forma rangi bo'lgan. Chunki ko'rinmaydigan bo'lib qoldi. Aslida ularga hech nima degani yo'q. Aslida hech kim hech nima degani yo'q. Lekin bir oy o'tgach, Hummel, Daniya futbol federatsiyasi emas, Hummel chiqdi. Aytdiki, men ataylab qilganmiz, chunki protest qilyapmiz Qatarga qarshi huquqlari, ishchilar huquqlari, unisi bunisi. Hattoki qora formani nimaga tanlaganmiz, chunki u diskriminatsiya. O'shanga. I yana bir bor, o'sha tashkiliy qo'mita rasmiy mas'ul, lekin savollar bo'ldi FIFA tomoniga, o'sha Qatar tomonidan FIFA ga. Nima bu qanaqasiga o'ladi FIFA ham tushuntiryapti kechirasizlar lekin reglamentda qarasangiz bunaqa narsa yozilgani yo'q. Boshqa rangi bo'lish bir boshqa rangi bo'lish kerak deb hech qanday yozilgani yo'q. Bir xil bo'y bo'ldimi ularni tanlovi. Ular lekin ular nima aytayaptiki Daniya chunki har bitta 32 ta jamoa bitta vakilni jo'natib, bitta ikkitami vakilni Shvetsariyaga jo'natib, o'sha butun formalarini hammasini ko'rsatgan, nusxalarini, har bitta o'shani ko'rsatgan. Mana bu o'yin o'ynaydigan forma. Hattoki nomerlarni ham qanaqa bilganmizki, chunki kimdir 23 ta futbolchi qilamiz degan. Kimdir chunki sizda bo'lsa 23 ta 26 ga oshirildi. Kimdir yo'q, baribir 23 ta qoldiramiz. Hattoki Gareth Southgate iyulda kelganda O'zbekistonga uzr, Qatarga kelganda, stadionga kelganda baribir 23 ta olib kelaman deganman. Men unga aytganman. Sen bo'ldi, haqing bor. Sen murabbiysan, 23 ta olib kelasan, lekin Angliyada ingliz media birinchi senga javob beradi. Nimaga 3 ta joying bor? Nimaga buni olib ketmading, buni olib ketmading? Sen birinchini olasan. I o'shandan keyin menga aytishdiki, butun hamma jamoalar 26 ta futbolchi olib keldi, faqat Benzema va Iron menimcha 25 ta futbolchidan keldi. Keyin Fransiya yana bittasi futbolchi yo'qotgandan keyin 24 ta qoldi. Demoqchimanki, ular formani olib kelgan paytda Daniya bir so'z degani yo'q. Bu protest, unisi bunisi deb degani yo'q. Shu xuddi formani olib keldi. I ular aytayaptiki, hozir ularga jarima tortishga ham sabab yo'q. Va bizanikilar, qatarliklar sal yo'q, bizaga qarshi chiqyapti, bu uni qilamiz, buni qilamiz deganda biz shu ishimiz shunaqa bo'lganki, bitta o'sha majlis o'tkazganmiz, tushuntirganmiz.
kechirasizlar u reglamentga qarshi o'sha to'g'ri kelmaydigan joyi yo'q. Agar boshqa narsa bo'lsa, boshqa narsa qanaqadir yozuvlar ko'rsangiz, o'shanda ham bahslashmanglar jamoalar bilan, futbolchilar bilan. Faqat ishingiz suratga olinglar va raport qilinglar, jo'natinglar. FIFA o'zi biladi ishini, disiplinar qo'mita bor, ular hal qiladi bu narsani. Demoqchimanki, jahon chempionatidan oldin juda ko'p narsalar bo'lgan. O'sha juda gap so'z, uni bo'ladi, buni bo'ladi, bunaqa protest bo'ladi, bunaqa jahon chempionati birinchi o'yin boshlangandan keyin hammasi unutildi. Hammasi faqat futbol haqida gaplandi. Shuning uchun birinchi saboq hammamiz uchun nima bo'lsa ham bu futbol futbol emas. Hattoki Germaniya ham hozir eshitgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, o'sha protest qilganiga protestga yana o'zlari hozir aybdorni o'zini ichida izlayaptilar. Nima qilganmiz? Nimaga bu narsaga e'tibor berganmiz? Futbolga e'tibor bermasdan bu narsaga e'tibor berganmiz. Shuning uchun ya'ni hammamiz uchun bitta saboq. Bu birinchi navbatda bu jahon chempionati. Hattoki kimdir Klopp ham shunaqa degan menimcha. Klopp jahon chempionatidan oldin aytganki, "Sen jurnalistlarsan. Nimaga sen futbolchilardan kutyapsan bu narsani?" protestlarini. Sen, bu senlerin işi, onların işi emas. Onların işi maydonga chiqib futbol o'ynash. Doğru, Qatarga berildimi? 12 yil oldin berildimi? O'shanda gapirish kerak edi. Hozir gapirish uje kech. Uje bo'ldi, jahon chempionati boshlanmadi 1-2 oydan keyin. Chunki jahon chempionati oldin bo'lganda, qatardir press konferensiyada undan so'raganda shunaqa javob bergan. Menimcha, men ham masalan, men Qatarda ishlaganligim uchun emas. Umuman aytayapman. O'zi shunaqa, hayot shunaqa. Agar futbol haqida emas, boshqa narsalarni o'ylasak, biz hech qachon futbol qolib ketadi. Eron, Angliya, AQSh, Wales ajoyib guruh bo'lib qoldi-da. Muxlislar orasida va shu umuman jamoatchilikda mana shu siyosiy tomondan hech qanaqa intrigalar bo'lmadimi? Sizlarni xavotirlantirmadimi bu? Bo'lgan, bo'lgan. Eron, AQSh alohida. Eron, Angliya unchalik bo'lmagan menimcha, lekin Eron, AQSh bo'lgan. Lekin İranlı o'zi aslida İranlı AQSh emas. İranlı o'zaro muammolar bo'lgan. Chunki İranlı juda ko'p İranlilar kimdir İrondan keldi, kimdir İrondan tashqarida yashayapti. Ular o'rtasida juda ko'p muammolar bo'lgan. Ha, ular ikkita İranlı. İkkita İranlilar. Chunki hattoki shunaqa bo'lib qoldiki, İranlı muxlislar İran terma jamoasini ham tanqidgan. Esingizda bo'lsa, chunki birinchi o'yinda umuman Matyani aytmagani ular. Bo'lmagan narsa, hayotda bo'lmagan narsa, Matyani aytmaganligi kimdir qo'llab-quvvatladi, kimdir qarshi chiqdi. İronni muxlislar o'rtasida o'zlari muammolar bo'lgan. Bu asosiy muammo bo'lgan. AQShga emas, AQSh muxlislariga qarshi emas, yoki Wales yoki Angliya muxlislariga qarshi emas. Asosan o'sha o'zaro muammolar. Siyosiy o'sha chunki bu ichki mamlakat ichki asosan o'sha paytda shunaqa bo'lib qoldiki, ular tashqi muammolar emas, ichki muammolarni ham bo'lgan. Endi Erondagi holatdan hammaning xabari bor-ku. Qishda o'tkazilishi o'zini oqladimi va bu keyinchalik ham davom etishi mumkinmi deb o'ylaysiz? Menimcha oqladi, chunki undan oldin aytganman, hozir ham aytishimiz mumkin, ko'rganmiz. Birinchi navbatda bu mavsum o'rtasida. Mavsum o'rtasida. Agar yana bir bor, qishda deganimizda bu Yevropaning qishi. Chunki Braziliya jahon chempionati ham qishda o'tgan. Chunki ular ekvator nargi tomonda-yu. Ularning qishida. Ha, ularning qishida. Janubiy Afrika ham qishda bo'lgan. Chunki hattoki Braziliya Shimoliy Koreya o'yinda o'tirganmi Yohannesburgda stadionni o'zida -3 bo'lgan. -3 bo'lgan havo harorati. Juda sovuq bo'lgan. Lekin bu Yevropaning yozida bo'lgan. Hamma qish deyapti-yu. Chunki muammo nimada? Yevropa qish emas, Yevropa mavsumi. Futbol mavsumi. Futbol mavsumi o'rtasida. Bu ma'nimcha yaxshi bo'ldiki, chunki futbolchilar to'g'ri jarohati ham jarohatsiz o'tmadi. Benzimaga o'xshagan futbolchilar jarohat olgan, kimdir umuman kelmagan, lekin baribir futbol saviyasi juda yuqori bo'lgan. O'sha chunki mavsumning o'rtasida bo'lganligi uchun. Demak, bo'lishi mumkin yana keyin. Bo'lishi mumkin. Ma'nimcha agar o'sha Saudiya Arabistonni rostdan 30-chi yilni o'ziga olsa, Saudiya Arabiston, Misr va Gretsiya agar rostdan ham o'ziga olsa, ularda ham faqat shu variant bo'lishi mumkin. Faqat o'sha 30-chi yil dekabrlarda o'tkazish. O'zingiz ochdingiz, bu mavzuga baribir kelardim. Mana Qatar oldi. Bu qanday shov-shuv bilan oldi, odamlar sotib oldi deyishadi va hokazo. Mayli, u sotib oldimi, FIFAga pul o'tkazdimi, qanday yo'l bilan bo'lsa ham Qatarda o'tdi bu. Yaqin Sharqda, Arab mamlakatida o'tdi va juda yuqori saviyada o'tdi. Butun dunyo ko'rdi. Bu yaxshi bir tashkiliy ish bo'ldi. Endi Saudiya Arabistonining imkoniyati bundan keyin oshib ketdimi? FIFA da bunda qanday o'ylashyapti bu haqda? FIFA'ni bilmadim, chunki
karar kabul qiladigan odamlar bu butun dunyo futbol federatsiyalari. Chunki oldin o'sha Qatar qanaqa olgan? Chunki ijro komitet ovoz bergan. 22 ta odam, 24 ta bo'lish kerak, 2 ta diskvalifikatsiya qilingan, 22 ta odam. Hozir esa kongress. Kongressda 200 ta mamlakat. Shuning uchun, ma'nimcha shuning uchun Saudiya Arabistonining shanslari ko'payib ketgan. Agar ispolkomda bo'lsa, o'shanda yevropaliklar ko'pchilik bo'lishi mumkin, janubiy amerikaliklar bor. Lekin kongressda esa janubiy amerika kechirasiz, 10 ta mamlakat xolos. Osiyodan ko'p. Osiyodan ko'proq, Afrikada. Shuning uchun Saudiya Arabiston nimaga Misrni olyapti yoniga? Buni ham o'ylayapti. 54 ta Afrikada, 47 ta Osiyoda, mana 101 ta. Gretsiyani olsa, mana kamida nima bo'lsa ham Qozog'istonga o'xshagan mamlakatlar bemalol ovoz bersa bo'ladi. Demak, 110 taga bemalol 110 taga borsa bo'ladi ovoz bergan. Shuning uchun Saudiya Arabistoni birinchidan Qatarda bo'lgan jahon chempionati hozir Saudiya Arabistoniga namuna bo'lyapti. Saudiya Arabistoni nima bo'lsa ham Qatarni qilgan ishni qilmoqchi. Nima bo'lsa ham Qatar ishni qilmoqchi. Qilmoqchi. Agar ular qilgan bo'lsa, biz nimaga qila olmaymiz deb, tem bo'lib vaziyat variantlari, ular imkoniyatlari ko'proq, rostini aytganda, ularda ko'proq imkoniyatlari va hattoki biz ko'ryapmiz, oxirgi yillarda Saudiya Arabistoniga futbolga e'tibor juda ko'p kuchayib ketyapti. Newcastle ham sotib olishi o'zidan o'zi bo'lgani yo'q. O'zidan o'zi bo'lgani yo'q. Hozir Cristiano Ronaldo kelgani ham, boshqalari ham borishadi hozir. O'sha uchun bu keyin Osiyo Kubogini 7-yilga, hattoki qishdagi Osiyo o'yinlarini olishi, bu ham qanaqadir strategik programma, o'sha Saudiya Arabistonining mamlakatli programmasida bor. Va o'sha uchun menimcha Saudiya Arabistonni 30-yilda oladimi, olmaydimi, xudo biladi endi, lekin yaqin o'sha balki 34 olishi mumkin. Lekin demoqchimanki, shanslari undan ham ko'proq. Siz savolingizga qaytsak, masalanda, Qatar qanaqa olgan, boshqa, men sizga bitta yil misol keltiraman. 2006-yil jahon chempionatiga qatta o'tishi asosan ikkita mamlakat o'rtasida bo'lgan savol. O'shanda yoki Germaniya yoki Marokash bo'lgan. Masalan, hozir ham bugun ham aytganman, har doim aytaman. Germaniya jahon chempionati men uchun eng o'sha tashkilotli tomonidan tashkilotchilar uchun emas, mamlakat o'zi o'sha mamlakat infrastrukturasi bo'yicha eng qulay bo'lgan. O'sha Qatarga Qatardan oldin va Marokash bilan Germaniya solishtirsak, Marokashi shansi yo'q deyishingiz mumkin. Lekin nima bo'lgan ijrokomda? Ko'pchilik hozir buni eslay olmasa kerak. Ijrokomda 24 ta a'zosidan 12 tasi Germaniyaga ovoz bergan, 11 tasi Marokashga. 12-chi Marokashga ovoz berganida 12-12 bo'lganida Blatter ovozi hal qilar edi. Blatter esa o'sha paytda Marokashga bermoqchi edi. Chunki eshitgan bo'lsangiz yoki ko'rgan bo'lsangiz Netflixda FIFA Uncover degan film chiqdi, serial chiqdi. O'shanda Blatter qanaqa 98-yilda prezident bo'lishi, qanaqa prezident bo'lgan va o'shanda Afrikaga albatta jahon chempionati olib keltiraman degan edi. O'shani va'da berganligi uchun Blatter o'sha chempionatni Germaniyaga emas, Marokashga bermoqchi edi. Bu ham qanaqadir korrupsiya deyish mumkin, chunki qanaqadir kelishuv. Sanlar bunaqa ovoz beringlar, men sanlarga bunaqa qilaman deb, buni ham hozir masalan Qatar boshqasini aytayotganim yo'q. 2006-yil Marokash bilan Germaniya o'rtasida oxirida nima bo'ldi? O'sha 24-chi odam Marokashga ovoz beradigan odam, berish kerakligi odam ovoz umuman hech kimga bergani yo'q va o'shandan keyin ijrokomda ariza yozib ketgan. Shungacha borgan. Va Germaniya o'sha jahon chempionatda o'lgan. Nega unday qildi oxirgi hafta? Chunki bosim bo'lgan. Unga bosim bo'lgan ikki tomondan ham, bu tomondan ham, bu tomondan ham. Endi bu noiloj, endi agar Germaniyaga ovoz bersa, demak bu Blatterga qarshi ketyapti. Agar Marokashga ovoz bersa, bu menimcha futbolga qarshi ketyapti, rostini aytsak. Chunki yana bir bor Marokash bilan Germaniya o'rtasida qanaqa qotta farq. Shuning uchun u shunaqa qaror qildiki, umuman hech kimga ovoz bermayman va shu bilan FIFA'dan ketaman, ijrokomdan. Shunaqa bo'lib qoldi. Bu yana bir bor 2006-yil. Undan keyin nima bo'lganini o'zlar ularning safida qolsin. 2006-yilda bo'lgan voqea keyinchalik 2010 ga baribir ta'sir qildi Janubiy Afrika Respublikasiga. O'shandan keyin ular o'sha bilan rotatsiyani qilishdi. 2006-ni 2010-ni faqat Afrikada bo'ladi deb, lekin o'shanda ham agar o'sha filmni ko'rsangiz, ko'rasiz. Hattoki shunaqa variant bo'ldiki, Janubiy Afrika 10 million dollar CONCACAF raisiga to'lab. Shunaqa ham bor. O'sha filmda ko'rsatilgan narsa. Biz uni oldin ham bilganmiz, chunki o'qiganmiz bu narsani, lekin bu filmda ko'rsatilgan narsa. Filmni ko'rish kerak ekan, Ko'p narsani tushunasiz. O'shanda ko'p narsani tushunasiz. O'sha FIFA ni hammasi haqqoniy deb o'ylaysizmi?
Men undan ham ko'proq bilaman, rostini aytsam. O'sha filmda ko'rsatgan narsalar undan ham ko'proq aytish mumkin edi. Sizda bu informatsiya bor. Lekin hammasini ayta olmaysiz kerak bari. Xo'p, bu mamlakatlarda o'tdi, futbol tobora yoyilyapti, deyarli hamma qit'ada o'ti bo'ldi. Endi bu noyob Saudiyaning taklifi o'ziga yarasha noyob. 3ta qit'a. 3ta mamlakat Mısır bilan Saudiya mayli İslom mamlakati, Arab mamlakati bir-biriga yaqin, lekin Afrika va Osiyo, ammo Gretsiya bu yerda boshqa dunyo, boshqa mamlakat va mamlakatlar orasida qancha masofa bor. Lekin boshqa tomonni qarasangiz-chi. Birinchidan Mısır, Gretsiya, o'sha eng qadimiy sivilizatsiyalar va Saudiya Arabistoni bu İslom markazi. Nimaga? Mumkin emasmi? Shu tomondan qarang. Va bu tomondan juda jozibali ko'rinadi. Va butun dunyodan keladiganlar uchun qiziq bo'ladi. Va Saudiya Arabistonni chunki masalan greklar o'zi menga aytibdi, bizda pul yo'q. Bizda pul yo'q. Saudiya ko'taryaptimi? Saudiya ko'taradi bu xarajatlarini. Misrda ham baribir unchalik pul yo'q, yangi stadion qurilish uchun. Saudiya ko'taradi va bu tomondan ham qarasangiz, bu qanaqadir благотворительность deyish mumkin-da. Masalan, bu Saudiya Arabistondan bu mamlakatlarga rivojlanish uchun, futbol rivojlanish uchun qanaqadir hissasi. Bu tomondan ham, bu ham bu tomondan ko'rsatib bo'ladi-ku. To'g'ri. Ha, darvoqa so'rashyapti. Juda ko'p emas, ayrim o'yinlarda stadionlar to'lmagani, bu minus bo'lmadi. Minus bo'ldi, aytish mumkin, chunki birinchi navbatda shunaqa bo'lganki, sabablari ko'p. Sabablari ko'p, bitta emas. Ba'zi o'yinlarda, masalan, Janub stadionida shunaqa bo'lganki, Janub stadiondan metrogacha 3 kilometrcha masofa va odamlar piyoda emas, chunki 3 kilometr uzoqroq qiladi-da, avtobusda borishgan. Bir paytlarda bir bitta-ikkita o'yinda ular odamlar sal kechroq kelganda, o'sha metrodan chiqayotgan paytda avtobuslar yetmagan. Shuning uchun shunaqa bo'lganki, qaysidir o'yinda o'zim ko'rganman. O'yin boshida to'lmagan stadion, lekin 15-20 minutdan keyin to'ldi. Bunaqa vaziyat bo'lgan. Yana bitta vaziyat bo'lganki, sponsorlar, masalan, McDonald's, boshqalar, ular bilet oladi-da, chunki ularga tegishli biletlari bor. Har bitta futbol FIFA'ning sponsoriga alohida bilet berilyapti va bilishimcha, ular hamma biletlari tarqatilgani yo'q. O'sha tarqatgani yo'q. Ba'zilar ular kirmagan. Shunaqa variant eshitganman. Uchinchi variant, uchinchi sabab bu Fan ID. Shunaqa vaziyat bo'lganki, tanishlarim ham bor edi, ular Fan ID vaqtida olmaganligi uchun, ruxsat olmaganligi uchun ular mamlakatga kira olmagan va ular biletlari yo'q qo'ygan. Agar kimdirga sotgan bo'lsa, demak, ularni baxti, lekin kirmaganlari va bilet qo'yganlarini ham bilaman. Fan ID endi bu viza, pasport degan. Ha, chunki muxlis pasporti bu birinchidan bu Rossiyada qilingan, lekin Qatarda buni sal boshqacha urvinga chiqishdi-da. Chunki bu Rossiyada bu faqat stadionga kirish uchun bo'lgan. Qatarda esa bu viza mamlakat bo'lgan. To'g'ri, ba'zi masalan ba'zi O'zbekiston fuqarolariga emas, Rossiyada. Ba'zi mamlakatlar uchun, fuqarolar uchun bu ham viza o'rniga ishlatgan. Ishlagan masalan, men bilaman Turkmanistonlik, ularga viza Rossiyaga kirish uchun viza kerak. Lekin O'zbekistonliklar bemalol vizasiz o'sha jahon chempionati payti Rossiyaga kirsa bo'lardi. O'yinga kirmoqchi bo'lganda o'shanda faqat bilet olgandan keyin Fan ID qilar edi. Bu yerda esa umuman Fan ID siz mamlakatga kirsa bo'lmas edi. Hatto futbolga bormasa ham. Futbolga bormasa ham. Oxirida ruxsat berildi. Bilet yo'qliklariga uchun bo'pti kelinglar. Xuddi dekabrda guruh o'yinlar tugagandan keyin o'sha turistlar soni kamaygandan keyin o'sha aytganimdek, chunki bir kunni o'zida 400 ming, 500 ming bu juda katta. O'sha agar 3 million bo'lsa, bu demak 15% mamlakat bir kun o'zida 15%ga ko'paytirish. Bu juda katta narsa. Qatar epladi buni. Siz o'sha Qatar futbol federatsiyasida ishlayotganingiz uchun Qatar milliy jamoasiga muxlislik qilgandirsiz. Rostini aytsam vaqtim bo'lmadi. Vaqtim bo'lmadi muxlislik qilishga. Lekin to'g'ri ochilish o'yinida bo'lganman. Ozgina bo'lsa ham ko'rishga urindim. Yo'q, o'z uzoqroq borishni xohladingizmi? Xohlaganmiz albatta, xohlaganmiz, hamma xohlaydi-yu. Lekin eng yomon ishtirok Qatarda bo'ldi. Shunaqa bo'lib qoldiki, chunki menimcha tayyorgarlikda xato bo'lgan. Ular iyundan boshlab yig'inda bo'lgan. Hattoki chempionat to'xtatishdi. Yo, to'xtatish u boshqa narsa. Chempionat o'ynadi-ku, yanvar, avgust, sentyabr o'ynaganmiz. Lekin terma jamoa futbolchilarsiz. Shuning uchun hozir chempionat tablitsasini ko'rsangiz, Al-Sadd 9-chi o'rinda. Al-Sadd termaga 15 ta futbolchini bergan. 15 ta futbolchisiz Al-Sadd chempionatda qatnashgan.
va baribir 9-chi o'rinda hozir. Keyin stadionlarni ham olib qo'yishdi. U boshqa narsa. Bu 1 oktyabrdan hamma o'yinlarni to'xtatganmiz. Hamma o'yinlarni to'xtatganmiz. Bitta stadion bor edi qo'limizda. Bu Doha stadion degani bor. O'shanda 73-70-chi yilda qurilgan, hattoki Pele ham o'ynagan ekan bu stadionda. Rahmatli. Demoqchimanki, terma jamoa hattoki sentyabrda FIFA kunlari paytida Qatarga kelmagan. Ular o'yinlari Yevropada o'ynagan. Va manimcha jamoa jahon chempionati o'sha uyda bo'sim ostida qoldi. Manimcha qandaydir katta terma jamoani olib keltirib, sentyabr kunlarida FIFAda o'sha FIFA kunlarida uyda o'ynash kerak edi. Yoki Braziliyami, yoki Argentinami, kimdirni olib keltirib, bitta-ikkita katta o'yinni o'ynatib, futbolchilar odamlar oldida o'ynash kerak edi. Manimcha o'sha katta bosimda ostida qoldi. Va shu bosimdan o'ziga o'xshamagan ular. Ya'ni bundan ko'prog'iga qodir, Qatarga. Qodir, ha. Xuddi shu avlod. Chunki avlod ham ketyapti-da bu bilan. Nimaga masalan Qatar 24-chi yilni Osiyo Kubogi Xitoy voz kechgandan keyin nimaga Qatar o'ziga olmoqchi deb bitta o'shandanda u как раз o'sha avlodini yana bitta shans. Uyda. Lekin yana bir bor. Yana uyda. Bo'sim nima bo'ladi, qanaqa bo'ladi? Hozir yangi murabbiy kelsa, ko'ramiz nima bo'lishini. 48-talikka o'tyapmiz. Bu borada sizning ikki fikringiz qiziq. 48-ta jamoa, shaxsan mening fikrimcha va atrofimdagi juda ko'p odamlarning fikricha, endi biz muxlismiz yoki jurnalist, mayli, siz esa mutaxassis. Bu sifatni buzadi. Albatta, shunday sarkazmlar bo'layaptiki, 202-ta jamoani qatnashtirib qo'ya qolinglar, 1 yil o'ynashsin, jahon chempionati bo'lsin shu va hokazo. Bunga sizning fikringiz qanaqa? Qo'shilaman. Juda ko'p. Men birinchi kundan ham qarshi bo'lganman. 32 ta menimcha 32 ta eng o'sha balans. Xo'p, bu sifatni buzishiga qo'shilar ekansiz. Endi O'zbekiston milliy jamoasining imkoniyatiga qanaqa qaraysiz? Yana bu borada sarkazm bor. Osiyoda 8.5 ta o'rin, biz o'sha yarimtaga kurashamiz deyshyapti. Shunaqa ham bo'lishi mumkin. Chunki masalan 4 ta joy bo'lganligi uchun, 4.5 ta joy bo'lganligi uchun asosan o'sha 5 ta 6 ta 7 ta mamlakat kurashib borgan. Hozir 8 ta bo'lganligi uchun rostini aytaman. Uje menga Tojikistonliklar, Qirg'izistonliklar aytishdi-ki, nimaga biz kurashib bormasligimiz kerak? Biz ham qodirmiz. Imkoniyat paydo bo'lganda hamma. Hozir Vietnam ham, chunki o'tgan safar ham 12 ga kirgan ular. Ularning yoshlari juda yaxshi, o'sayapti. Demoqchimanki, hozir aniq chiqadi deymiz, chunki Xudo biladi nima bo'lishini, lekin aniq aytamanki, oson bo'lmaydi. Iroq qarab turmaydi, Xitoy, Suriya, o'sha Livan ham bor. Juda ko'p mamlakatlar. A bizning milliy jamoamiz o'yin e'tibori bilan hozir Ummon ham o'sayapti, asosan. Ummon, ha. Qanaqa baho berasiz milliy jamoamizga? Ayni paytdagi baho berish juda qiyin, chunki rostdan shunday qarasangiz, oxirgi o'sha rasmiy mas'uliyatli o'yin iyun 21-chi yilda bo'lgan. Rostini aytaman, bu shu Tailand bilan Tailand, Sri Lanka unga unchalik baho berish juda qiyin. Birinchi o'sha turnir Katanins qanaqadir qaysi tomonidan ham baxtli odam deyishimiz mumkin. Hozir birinchi rasmiy o'sha yuqori saviyadagi turnir yana yarim yilga kechirdi deyapti. U yana 1 yili bor. Ya'ni 12 oy borki jamoani tayyorlashga. Lekin uni o'zining ham o'zaro muammolari ham bor. Chunki yangi kalendar bo'yicha, yangi mavsum bo'yicha Osiyo Chempionlar Ligasi oxirgi o'yin guruh o'yinlari 13 dekabrda bo'ladi. 13 dekabr degani bu Osiyo chempionatigacha 3 hafta qolgandi. Dam olmasdan qanaqa, chunki masalan Kuperda bu muammo bo'lgan. Abramovda agar esingizda bo'lsa 11-chi yildan oldin deyarli 2 oy bo'lgan tayyorgarlikka. Dam oldi ham, yig'inga bordi ham, botga bordi. Qosimovda ham, hattoki Qosimov o'zi noyabrdagi FIFA kunlari o'rtoqli uchrashuvdan voz kechib, bolalar vaqtliroq ta'tilga chiqib, 2 hafta ta'til berib, ya'ni baribir 1 oy tayyorgarlik ko'rgan. Baribir 1 oy tayyorgarlik ko'rgan, chunki vaqt bo'lgan unda. Hozir Katanitsda yoki ta'til berish kerak. Ta'til bersa tayyorgarlikka vaqt qolmayapti. Ta'til bermasa futbolchilar qaysi charchab qoladi, chunki Chempionlar Ligasi bu oddiy o'yinlar emas. Bu hozir uning katta muammo bo'ladi bu ikkinchi o'sha Chempionlar Ligasida klublarimiz ko'paydi. O'sha Paxtakor, Nasaf aniq. Agar tilakdoshmiz u hammamiz, AGMK ham navbahor chiqsa, mana 4 ta jamoa kamida 3 ta 4 ta futbolchi bo'lsa, bittadan mana sizlarga 12 ta 15 ta futbolchi. To'g'ri, Shomurodov bor, boshqalari ham bor, Masharipov bor, lekin baribir ular siz ham qilmaysiz-ku. Chunki yoki
21 futbolchi, 25 futbolchi olib kelib, undan keyin 12 tasini uyga jo'natib, ularning o'rniga yana 12 tasi olib kelmaysiz-ku. Qanaqadir o'sha Kataniyazga bir tomondan yaxshi-yu, ikkinchi tomondan muammo bo'lishi mumkin. Ha, ha. Endi bo'lishi aniq-da. Endi qaysi yo'lni tanlar ekan, uni o'ziga lekin birinchi eng birinchi imtihon uning o'sha uchun u iyunda. O'shanda ko'ramiz. Nimaga qodir ekanmiz? Rostdan ham o'sha 8likka kirishga tayyormizmi? Yoki tayyor emasmizmi? Lekin yana bitta narsaga e'tibor berishim kerakki, biz masalan 48 ta gaplashadigan bo'lsak, 48 ta jamoa. Biz Afrikalar ko'p gaplashamiz. Masalan, Osiyodan kim chiqmadi jahon chempionatiga? Masalan, qo'shimchada o'sha 4 ta chiqdi, 5 ta chiqdi, yana 4 ta kim bo'lishi mumkinligini. Kim chiqmadi? Emirat chiqmadimi? Suriya chiqmadimi? Jahon chempionatiga yutqazmadi. Ular chiqmagani bilan yutqazmadi. Afrikadagi kim chiqmadi? Misr? Salah bilan Jazoir, Marez bilan. Masalan, biz uchun, tashkilotchilar uchun Tunis, Marokash, Jazoir va Misr kelganida undan ham yuqori bo'lar edi. Chunki ularni misrliklar o'zlari Qatarda 300 ming. 300 ming. Deyarli mahalliy Qatarliklar bilan teng. Har jihatdan u tomon jozibaliroq-a, Mag'rib tomonlar Osiyodan ko'ra. Haligi Yordaniya, Birlashgan Arab Amirliklari. Nigeriya chiqmadi. O'shan qarasangiz, kim chiqmaganligi. Biz shunga qarasangiz, to'g'ri. Bizaga masalan Osiyoga ham joy berish kerak, men joy bermayman deyapman. Lekin shundoq kim chiqmaganlarini, masalan, 48 juda ko'p. Ko'p Osiyoga. Juda ko'p. Rostini aytaman. Yana bir bor, kim chiqmadi? Birinchi savol, kim chiqmadi? Jahon chempionatida kim yo'qotdi? Hech kim yo'qotgani yo'q. Emirat borganda nimasini yo'q, hech nima. Misr borganda boshqa gap. Jazoir borganda boshqa gap. Nigeriya balkim. Bu 48 talik loyiha balki o'zgarar yoki bu menimcha o'zgarmaydi. Tamom. U o'zgarmaydi chunki yana bir bor bu siyosiy. Bir marta aprobatsiyadan o'tsa o'zini oqlamasa ehtimol balki. Baribir siyosiy, baribir ovoz beradigan kim? Baribir o'sha ovoz beradiganlar ular. Biz futbolni jozibasini yo'qotib qo'yapmiz-da. Chunki ular masalan, menda ham baribir shans ko'proq bo'ladi deb o'ylaydi-da hammasi. Hammasi bir-biriga bog'liq. Xo'p, Osiyo Chempionlar Ligasi haqida so'z ochdingiz, shu haqida ham so'ramoqchiman sizdan. Endi format o'zgaryapti. Buni bildik. Haligi elit ligami, super ligami shunga o'xshagan narsa qilinyapti. Turnir soni bittaga ko'paytirilyapti. Endi o'zi ko'p emas, oldin ham 3 ta bo'lgan-ku. Nufuz oshyapti. Endi haligi eng yuqori ligada agar bilishimcha bir 20 ta jamoa ishtirok 24 ta eng zo'rlar ishtirok etdi. Hozirgi Osiyo Chempionlar Ligasidagi haligi deylik kasha bo'lmaydi. Lekin mana bir baribirda o'sha mana 2 yil Istiqlol qatnashdi. O'sha kasha deymiz, 6-chi mamlakatdan pastdagi 7-chi pastdagi mamlakatlarga qarasangiz, Istiqlol qatnashdi. Yomon qatnashgani yo'q. Yomon emas. Guruhdan chiqdi 1-chi yil. Yordaniya qatnashadigan jamoalar yomon bo'lmadi. Yomon bo'lmadi. To'g'ri, balkim nargi tomonda Filippin Nargi tomonda bo'lishi mumkin sharqda. Chunki sharqda shunaqa bo'lib qoldiki, 3 ta 4 ta mamlakat bor va o'shandan juda katta farqi bor. Hattoki Avstraliya ham o'sha 3 ta 4 tilga kirmaydi. Endi kirmaydi. Bizda esa, g'arbda esa juda o'sha kuchli jamoalar ko'p. Men uchun 24 ta jamoa o'sha Chempionlar Ligasida juda kam. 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 40 ta bo'lgandan keyin o'shandan 40 ga 24 ga borish deyarli yarimga 50% ga deyarli 60% ga 40% ga kamaytirish. Saviyani oshirish uchun qilinmadimi? Saviyani oshirish uchun qilindi-yu, lekin baribir nimaga masalan Angliya har doim savolni o'sha savolni beraman. Angliyada 20 ta jamoa qatnashadi Premier Ligada. Nimaga ular 10 tani qoldirmaydi? Chunki o'shanda Manchester Liverpool bilan 4 marta o'ynaydi. Arsenal Chelsea bilan 4 marta o'ynaydi. Nimaga? Chunki baribir rivojlantirish haqida o'ylash kerak-yu. Agar siz Tojikistonga yoki boshqa mamlakatlarga, Yordaniyaga kottalar bilan o'ynashga shans bermasangiz, qanaqa o'sish mumkin ular? Endi Alisher aka, bunaqa desangiz, bir necha 10 yil shans berildi-ku bular. Bermadi, 2 yil bo'ldi. Xolos. Ha, endi Tojikiston bilan yoki 2 yil berdi. Ha, shunaqa. Necha yil kurash obordi-yu, beringlar bizaga shans, beringlar deb, masalan 40 men uchun juda ko'p. Rostini aytaman. 32. 32 dan oshmaslik kerak. Hattoki Yevropa ham hozir, chunki ular nafaqat sonini o'zgartiryapti, tizimini ham o'zgartiryapti, bilsangiz. Guruh yo'q endi. Faqat 2 ta guruh. G'arb, sharq. Va g'arb, sharqda har bitta jamoa 8 ta o'yin o'ynaydi. 4 ta uyda, 4 ta safarda. 4 ta uyda degani bu 4 ta safarda degani emas. Masalan, O'zbekiston vakili
Saudiya Arabistoni chempioni uyda qabul qilsa, Saudiya Arabiston chempioniga safarga bormaydi. Boshqa jamoaga boradi. Demoqchimanki, 8 ta 12 ta jamoadan 11 ta raqib bo'lsa, 8 ta bilan o'ynaydi. Bu bir tomondan yaxshi. Chunki 3 ta emas. Boshqa birinchi o'sha bo'lgan sistemaga solishtirsangiz, faqat 3 ta jamoaga qarshi o'ynagansiz, agar guruhdan chiqsangiz, o'shandan keyin ko'proq ko'rasiz. A tak 8 taga baribir garantiya bor. Chiqmasangiz ham 8 ta jamoaga qarshi o'ynagansiz. Lekin gap nimada? Bu Shveytsariya sistemi, shaxmatda hozir ham ko'rgansiz, jahon chempionatida juda ishlatyapti ular bu narsani. Bu Shveytsariya sistemi bo'yicha xohlagan komandalar sonini qilsangiz bo'ladi. Shuning uchun, masalan, Yevropada ham Shveytsariyaga sistema o'tyapti ular. Lekin 32'den 36 ta qilyapti ular. Ko'payyapti ular. Beryapti 4 tacha ortiqcha joy beryapti guruh o'sha paytda Chempionlar Ligasida. Nimaga OFK 40 dan 24 ga ketyapti? 32 ta qilinglar. Endi boshqa ligalarga imkoniyat berayotgandir bu tomon. Hattoki hozir biz O'zbekiston reytingida 5-chi o'rinda ketyotgan bo'lsak ham, faqat bitta joyni olamiz Chempionlar Ligasida. Bu bizay uchun zarar, bugungi kunda futbolimiz uchun zarar. Endi bu zararga o'zimiz kelmadikmi? Klublarimiz necha yildan beri yaxshi ishtirok etdi? Yo'q, to'xtab turing. Birinchidan. Oxirgi yillarda juda yaxshi qatnashganmiz. Oxirgi yillarda ochkolarimiz bo'yicha 2-chi o'ringa chiqib olgandiga g'arib. U boshqa narsa ham bor, matematik sifat, matematika tomonidan ular xato qilgan, hozir xatoni to'g'irlashyapti-ku. Lekin demoqchimanki, baribir unchalik yomon qatnashayotganimiz yo'q. Va ular nimaga qilgan? Ular 4 yil sanagan reytinglari. Hozir esa 8 yil sanamoqchi. Nimaga? Chunki ular Xitoyni Chempionlar Ligasida saqlamoqchi. Chunki Xitoy esingizda bo'lsa, oxirgi 2 mavsumda pandemiya tufayli Xitoy deyarli Chempionlar Ligasida qatnashgani yo'q. Qatnashdi-yu yoshlar jamoalari bilan. O'sha uchun 1 yilda bitta durang o'ynagan, qolganlari hammasini yutqazgan klublari. Shuning uchun Xitoy o'sha eski reglament bo'yicha, eski reyting bo'yicha Xitoy hozir 7-chi o'rinda bo'lish kerak edi va Chempionlar Ligasiz qolish kerak edi. Avstraliya 10-chi o'ringa tushdi. O'sha uchun Avstraliyani va Xitoyni Chempionlar Ligasida qoldirish uchun ular sistemani, reyting sistemini o'zgartirdi-yu va o'sha 6lik, o'sha 4 yil o'rniga 8 yil sanayaptilar. Bizada ham 8 yil oldin unchalik yaxshi qatnashganimiz yo'q va u hozircha urushib pand beryapti. Shuning uchun biz 2-chi, 3-chi o'rindan 5-chi o'ringa tushdik. 5-chi o'ringa tushdik, lekin yana bir bor, matematikada ham ular chunki Yevropada 3 ta turnir bo'lsa, 5 ta jamoa qatnashsa, ular o'rtacha ballari 5 ta o'rtasida qiladi. OFKda esa Chempionlar Ligasi alohida, OFK Kubogida alohida va summa qilyapti. Shuning uchun O'zbekiston masalan 10 ta ball o'rniga, masalan 10 ta ball betda, 10 ta ball betda bo'lsa, umumiy baribir 10 ta bo'ladi o'rtacha. O'rtachasi uni. Ular 10 plus 10 qiladi, 20 qildi. Shuning uchun O'zbekiston ham shuning uchun 2-chi o'ringa chiqdi. Aslida 2-chi o'rinda chiqmasligimiz kerak edi. Aslida chiqmasligimiz kerak edi, lekin shunaqa sistema bizdan chiqqani yo'q, ulardan chiqqan. Ularning xatosi bo'lgan, ularning xato tufayli biz 2-chi o'ringa tushdik. Menimcha kimdir o'sha vakillarimiz, komitada vakillarimiz o'shani aytish kerak edi. Birinchidan turnir mavsum tugayapti. Agar o'zgartirish qiladigan bo'lsangiz, keyingi mavsumda qilinglar, bu mavsumda emas. Yana bir bor, 8 yil emas, 4 yil qoldiringlar. Qoldiringlar, nimaga 8 yil qilyapsizlar? Chunki 8 yil men uchun juda katta o'sha period. Endi Xitoy bilan Avstraliya katta auditoriya, tijoriy tomoni bor. Bu birinchi navbatda. Lekin Xitoydan olaylik. Xitoy deymiz-ku, to'g'ri. 1 yilga kafolat berildi. Ular qatnashadi Chempionlar Ligasida. Savol, Xitoy eski saviyaga qaytishga ishonasizmi? Hozirgi bugungi kunda Xitoyda, bugungi kunlarda Xitoyda kubok o'yinlari ketyapti. Chempionat tugadi-yu, hozir kubok o'yinlari ketyapti. Shunaqa bo'yaptiki, ikkita jamoani solishtirsangiz, bitta legioner chiqyapti. Bitta legioner chiqyapti. Pul Xitoylik klublarda pul qolgani yo'q. Pul qolmadi. Legionerlarga pul yo'q. Milliy futbolchilar saviyasi unchalik o'sgani yo'q. 4-5 yil oldingi Xitoy emas bu endi. O'sha pandemiyada yoki boshqa narsalar, ular hattoki Guanchjou 2 marta Chempionlar Ligasiga yetgan jamoa hozir quyiliga tushdi. Hattoki qaytish ham mumkin hozir. Chunki qolgan jamoalar, o'sha oliy ligada qolgan jamoalar hozir umuman bekor qilinishi ham mumkin. O'sha yopilishi ham mumkin. Klublar o'z yopilib, Guanchjouni qaytarishi ham mumkin. Shunaqa variant ham bor. Demoqchimanki, bo'ldi. Hal qilindi, 1 yilga hal qilindi bu narsa. Lekin har doim hal qilinmaydi. Xitoy to'g'ri marketing 1 milliard aholisi, lekin Hindiston ham 1 milliard aholisi. Endi futbolga qiziqchi qaldi. Har doim shunaqa qilmaysiz-ku, faqat marketingga asoslanib. Balki aprobatsiyadir bu. Ko'ramiz. Osiyoda ko'p bo'ladi-yu har xil. Yana bir bor, o'sha pasaytirish qiyin, ko'tarish osonroq. O'tsin, 1-2 mavsum o'tsin, balkim keyin o'sha 24 dan
Lekin yana bir bor bizga uchun eng yomon tomoni, masalan, oxirgi yillarda biz o'rganganmizki, uchta, har doim uchta jamoa bilan qatnashganmiz. Mana kelayotgan mavsumda 4 ta jamoa qatnashamiz. 24 dan boshlab faqat 2 ta jamoa, bittasi chempionligida. Ha, bitta. Ikkinchisi Osiyo Afrika Kubogida. Afrika Kubogi ham to'g'ri saviyasi o'sadi. 24-yildan boshlab Afrika Kubogi umuman boshqa turnir bo'ladi. Chunki Saudiya Arabistoni qatnashadi, Qatar qatnashadi, Iron qatnashadi, Emirat qatnashadi. Masalan, bugungi kunga İran hiç kaçan katlaşken yok. İran klubları, Saudi Arabistan bir marta katlaşken, Katar bir marta katlaşken, Emirat hiç kaçan katlaşken yok. Hazır ise hepsi katlaşadı. Saudi Arabistan'da 4. cemaat, Katar'da 4. cemaat benimce. Ve Uşengi Karab. Doğru, seviyesi olsaydı. Seviyesi olsaydı. Final geçe 7 barışımız endi kıyım oladı. Kıyım mesele oladı. Barışsın, yutsın hem kudaha. Her dönem talakdaşımız o. Lekin kıyım mesele oladı. Va o'sha demoqchimanki, faqat ikkita joy, faqat ikkita joy. Hozir bu kam chempionatimizga ta'sir ham qilish mumkin. Chunki hozir 3-chi o'ringa hech kim kerak emas bo'ladi. To'g'ri, medal oladi-yu, lekin ular kamayib ketadi. Unchalik qiziqish menimcha bo'lmasligi ham mumkin. Saudiya Arabistonida endi mana bilamiz-ku, Al Hilol qanday jamoa, Nasr mana yurishini boshlayapti. Shabab, Al Ahli va hokazo. Saudi Arabistonida, Qatarda klublari, Eronning klublari doim yaxshi saviyada. Mana shu 3-4 ta mamlakatning futboli boshqa mamlakatlar futboldan klub futboli ancha o'sib ketdi, farq sezilib qoldi. Osiyo Chempionlar Ligasida mana shu bilinyapti. Ya'ni Markaziy Osiyo mamlakatlari, jumladan O'zbekiston va Sharqiy Osiyoning haligi inqirozdagi Xitoy bilan va boshqa mamlakatlari, G'arbiy Osiyoning Arab ko'rfazi mamlakatlarining qolganlari Saudiyaga yetish qiyin. Mana shu katta farq tufayli kontrast yuzaga kelyapti Osiyo futbolida nazarimda. Klublar futbolida ham, bu milliy jamoalarga ham sekin ko'chsa kerak hali. Ya'ni bizning klublarimizdagi ayrim menejerlar, xodimlarning bitta gapi bor, o'zaro gap. Osiyo Chempionlar Ligasida guruhdan chiqsa katta gap. Yaxshi natija ko'rsatish uchun pul kerak. Biz hech qachon Hilolga yoki Sadga yeta olmaymiz bu borada. Shuning uchun ham bizdan natija kutmanglar degan bir bahona bor. Siz qo'shlasmi shunga? Aynan faqat pulmi? Yo'q. Faqat pul emas. Qanday bir nima deydi? Boshqa rejaklar bilan Osiyo nozik masala. Qanday boshqa holatlar bilan yetib borish mumkin? Misol uchun men aytaman, Persepolis nima qildi? U Hilaldek puldor jamoa emas edi misol uchun, ha? Yana bir bor İronning vaziyati, siyosiy vaziyati, siz bilasiz, baribir sanksiyalar bor. Baribir pulni o'tkazish muammolari bor. Hattoki olib keltirish muammolari bor. Texnologiyalarni olib keltirish var bilan umuman katta muammo bo'lgan. Baribir olib keltirish, Ironga olib keltirish juda katta muammo bo'lgan, chunki sanksiya bilan bog'liq narsalarda. To'g'ri aytyapsiz. Yevropada ham shu ahvol, kimdir, "A, mana uni unisi bunisi to'g'ri." Asosan o'sha katta ligadan yutuvatdi, lekin baribir boshqa klublar ham, boshqa mamlakatlar Ajaxga o'xshaganlari, o'sha akademiyaga asoslanib yoki yosh futbolchilari, boshqa mamlakat futbolchilari yig'ib, notanish futbolchilari, hech kim bilmaydigan futbolchilarni o'stirib, keyin oxirida baribir Portugaliya ham ligaga qarasangiz unchalik kuchli emas, lekin futbolchilarni yetishtirib qilishyapti, ishlayapti. Bizani eng katta yutug'imiz, eng katta boyligimiz bu aholimiz. Inson resursi. Futbol sevadigan aholimiz. Va yaxshi futbolchilar ham chiqdi. Futbolchilar yetkazyapmiz. Men rostini aytaman. Hozir bugungi kunda men shu bolani tanimaganman, Baxtiyor Qosimov. Hozir Qatarga kelib, Al-Xorda o'ynayapti. Al-Xorda. To'g'ri, ikki bu birinchi liga, lekin Qatarga o'zi klublarga kelish oson emas. Chunki ularda alohida seleksiya sistemasi bor. Uni o'tmasa, ruxsat berilmasa, u kirish juda qiyin. Demak, iqtidori bor. İqtidori bor. Doğru bor. Mesela onu rastla aytaman, ben onu unchalik tanımayam. Ben chempionatda unchalik oynagan, u oddiy klublarda oynagan. Andijondan Surxonda, katta klubda oynagan yo'q. Demoqchimanki, o'sha klublardan ham bemalol o'sha Qatardami yoki Saudiya Arabistondami yoki Emiratda o'ynash futbolchilarimiz darajadagi futbolchilarimiz bor. Faqat ularni o'stirish kerak. Eng asosiy muammo bu futboldagi o'sha klublardagi menejerlarimiz. Mana klubga bitta klubga unisi keldi, bunisi keldi. Hozir Samarqandni olaylik. Nechta murabbiy o'zgartirdi bir yilda o'zida. Va Samarqandga o'xshagan klublari nechtasi? Endi bu juda katta muammo va alohida mavzu. O'shangada hozir
stabil klub yo'q degani mudimoqchimanki. Hatto ki paxta ko'rdi ham o'tgan yili 2 ta murabbiy almashtirildi. Va moliyaviy holat juda yomonlashdi. Oxirgi savol o'zingizga qaytaman. Qatardagi faoliyatingiz yana qancha davom etadi? O'zi davom ettirish niyatingiz bormi? Sizning keyingi maqsadlaringiz va keyingi jahon chempionatiga bog'langan maqsadlaringiz haqida bilmoqchiman. Keyingi jahon chempionatida albatta iloji bo'lsa men ishlar edim. Agar shunaqa imkoniyat bo'lsa, ishlamoqchiman, lekin realist bo'lganligimiz uchun Amerika va bilasiz, o'zi viza olish uchun juda qiyin, o'z biza uchun. Shuning uchun bilmadim, agar imkoniyat bo'lsa, bajonimni borardim. Lekin tajribali mutaxassislar borib kerak-ku FIFA. Kerak, lekin bitta narsani inobatga olish kerakki, FIFA o'zlari biladi bu narsani. Amerikada nimasi yaxshi, sport biznesi juda yaxshi. Rivojlangan. FIFA'ga o'ziga hozir bir tomondan yaxshi-yu qulayroq, bir tomondan qiyin ham bo'lishi mumkin. Chunki masalan bizga o'xshagan mamlakat Qatar, O'zbekistonga kelsa, biz ularga FIFA'ga u katta odam, mana shu qaraymiz deb pastdan tepaga qaraymiz. Amerikaga kelsa, ular unga qaramaydi. Chunki yana bitta muammolardan bittasi Amerikada. Ular har bitta stadion alohida kontrakt tuzish kerak. Masalan Qatarga kelsa, bitta qarori bilan hamma bu shu nima kerak? Olinglar. Stadion kerakmi? Olinglar. Maydon kerakmi? Olinglar deb berishgan. U yoqda borib, alohida stadionda kontrakt tuzish kerak bo'ladi. Chunki Amerika nimasi yana bir bor. Nimasi yaxshi? Marketing yaxshi ishlayapti sportda. Men borganman 2021-yilda borganman. Hayron qolgan narsam men hayron meni qoldirish juda qiyindi chunki ko'p narsani ko'rganman hayotda. Hayron qoldirgan narsam bazaga borganmiz. Kansas Cityda terma jamoaning Amerika terma jamoasining bazasi bor ekan. Bazasida bino va binoni orqasida ikkita maydon. Binoda balkoni bor. O'sha balkondan bemalol mashg'ulotlarni ko'rish uchun. Balkonda Budweiser deb pivo yozilgan, chunki Budweiser sponsorlik qilyapti o'sha balkonning nomini sotib olgan ular. Boras qiling, bazada balkonni sotib olgan nomini sponsor bo'lib pul to'layapti. Bizda klublar sponsorlar edi, o'sha klub o'ziga qiynalyapti topishga. Ular balkonga topgan sponsorlar. Demoqchimanki, juda qiyin bir tomondan. Shuning uchun biz u yoqqa borib, ularni qanaqa nimagadir o'rgatish juda qiyin. Ular muxlis mutaxassislar sifatida juda yuqori saviyada. Bu birinchidan. Balkim Saudiya Arabistonda shans bo'lishi mumkin. Ehtimoli bor. Lekin bilmadim, ko'ramiz. Birinchi navbatda hozir Osiyo Kubogi ham bor Qatarda. Bir oy, bir yildan keyin ishlayman, ishlamayman bilmadim. Hozir hali noma'lum kim ishlaydi, kim ishlamasligi. Ko'p ehtimoli ishlarman. QFFdagi ishingizchi? Kontraktim har yili, masalan, dekabrda 11-dagi yangilangan, keyingi dekabrgacha kontraktim bor. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Hozircha shu kamida 1,5 yilcha Qatarda bo'lmoqchiman, keyin ko'ramiz nima bo'lishini. Qayerda bo'lsangiz ham omad. Rahmat. Kelganingiz uchun rahmat. Agar mavzularga, ayrimlarga to'xtalmagan bo'lsak, bizda yana imkoniyat bo'ladi. Nasib bo'lsa gaplashishga. Agar qandaydir o'ta bir dolzarb narsani men so'ramagan, siz aytmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, aytib keting. Unaqasi qolib ketmadimi? Rostini aytsam, gapiradigan narsa juda ko'pdi. Ko'p narsani gapirmaslik emas kerakdi. Lekin demoqchimanki, chunki biz ko'rgan narsani oddiy misol. Marokash Fransiya o'yin. O'yin tugadi-yu, men o'sha pastdan o'yindan keyin jamoalar oilalarni uchrashar edi tribunada. Biz o'shani ham biz ham nazorat qilar edik. Qachon tayyor? Chunki muxlislarni sal chetroqga olib chiqish kerak, tozalash kerak joyini. Chunki muxlislar o'rtasi qiyin bo'ladi-da uchrashuv. I o'shan bilan band bo'lganman. Keyin koridorga tushsam, shundoq qarasam, Marokash yechinish xonasi shundoq ofisimiz ro'parasida. Koridorning narigi tomonida. Qarasam, Mbappe bilan Hakimi o'tiribdi. Ular do'st, hammamiz bilamiz, do'st ekan. O'yin tugadi, ikkalasi koridorda shundoq polda o'tiribdi. Shundoq telefonim qo'limda, shundoq selfi emas, shundoq fursuratni olay deb, chunki yaxshi ko'rinyapti-da ikkita bola o'yin tugadi. Oddiy polda o'tiribdi. Original rasm bo'ldi. Mumkin emas. Bunaqa narsalarni suratga olish bizga uchun mumkin emas. Chunki biz u yoqda jurnalist emasmiz, biz u yoqda fotograf emasmiz. Biz o'zimizga ishimiz kerak va o'shaning uchun shunaqa vaziyatlar bo'lganki, mana qo'limda telefonim bor, mana Neymar chiqyapti,
Nogiron bilan gaplashyaptik tunnelda. Men shundoq turibman koridorda, nargi tomonda turibman. Qo'limda yana bir bor telefon. Olmoqchiman bo'lsa desam, mumkin emas deb, o'sha uchun aytaman, ba'zi narsalar bilamiz u, ko'rganmiz, lekin aytishga mumkin emas, yoki suratga olish mumkin emas edi. Shunaqa narsalar. Ha, bir narsani so'rash yodimdan chiqdi. Bu oxirgisi bo'ladi, rostdan ham oshpaz masalasi nima bo'lyapti? Argentina kubok ko'tarayotganda oshpazning tushib ketdi. Uni nima bo'layotganini bilmayman-ku, lekin bu FIFA'nın hatası bo'lgan. FIFA'nın, menimcha FIFA'nın emas. Menimcha FIFA'nın emas. Çünkü aytaman vaziyatni. Agar ko'rgan bo'lsangiz, unda akreditatsiya yo'q edi. Unda akreditatsiya yo'q edi. U yoki VIP yoki VVIP bilan kirgan. Menimcha VVIP bilan kirgan. Qizil edi haligi osib olgan. U osib olgani bu masalan VVIP Macronni olaylik. Fransiya prezidenti. O'sha o'yinda, Fransiya Marakash o'yinda u pastga chiqmoqchi edi va shunaqa qoida borki, u chiqayotgan paytda chiqa oldin bizaga murojaat qilishyapti. O'zi emas, o'sha yordamchilari murojaat qilishyapti, o'zini yo'li bor qilishyapti. U Fransiya yechishxonaga kirmoqchi. Biz Fransiya menejeriga borib, paloncha odam sizlar razvalga kirmoqchi deymiz. U ruxsat bersa, ba'zilar ruxsat bermasligi mumkin. Agar eshitgan bo'lsangiz, Xorvatiya sobiq prezidenti kirmoqchi bo'ldi bir marta, lekin komanda yo'q degan. Mumkin emas. Shunaqa ham vaziyat bo'ladi. Uni masalan, sobiq prezidenti bizada hurmat bor-u, qanaqasiga mumkin emas deb deyishingiz mumkin, lekin ularda shunaqa bo'lgan, komanda yo'q degan. Yo'q, kirmaydi degan. Ve biz aytayapmiz, mana kirmoqchi, lekin Macron'dan boshqasidan akreditatsiya yo'q. Shuning uchun ular uchun kirish uchun shunaqa pas beriladi, propusk beriladi. U yoqda familiya ham yo'q, hech nima yo'q, faqat o'sha kartochka bor, o'sha yozuvlari bilan. Va uni yonida albatta kimdir akreditatsiya bilan bo'lish kerak va u bilan yonida yurish kerak. Kuzatuvchi bo'lish kerak. Kuzatuvchisiz kirish mumkin emas. Unda shunaqa akreditatsiya emas, pas bo'lgan. Ruxsat bo'lgan. Yonida kimdir bo'lgan, kimdir olib chiqqan uni tepadan pastga. Chunki tepadan pastga uchun kirish uchun kamida 3 marta nazoratdan o'tish kerak. Kamida 3 marta. Unda bizada akreditatsiyada hammamizda QR kod bor edi. Va o'sha zonadan zonaga o'tgancha QR kodni skaner qilgan ular. Masalan, meni QR kodim balkim bekor qilinishi ham mumkin. O'sha uchun ular har doim masalan 5-6 marta o'tsam ham, 5-6 marta uni skaner qilib, agar ruxsat berilsa, yashil ko'rinar edi, yo'q bo'lsa qizil ko'rinar edi, yashil bo'lsa bo'ldi o'tinglar. O'shani bu yonidagi odamni skaner qilish kerak edi va o'shandan keyin bu odam men bilan deb o'tkazish kerak edi. 3 marta. O'sha chunki u 3-chi qavatdan 0-chi qavatga tushdi, chunki 0 qavat eng pastidagi jamoalar. 1-chi qavat bu yer qavati o'sha chiqishi. 0 o'sha pastga tushdi. Bu birinchisi. Keyin yana ikkitasi bor edi. Skaner qilingan. Va maydondan chiqishdan oldin o'sha bo'ldi, o'sha skaner qilmagan. O'sha skaner qilmagan, maydonga chiqishdan oldin. Men uni maydonga chiqayotgan paytda ko'rganmi? Lekin o'shani ko'rganimdan keyin to'xtatganim yo'q. Va eng asosiysi bu taqdirlash marosimidan rasmiy payt o'shadan keyin bo'lgan. Ha, rasmiydan. Rasmiydan keyin bo'lgan. O'sha Argentina qachon o'sha ularga kubok berildi, qachon kirasizlar o'zingizga havola deb berilgan paytda. Va keyin yana bitta video ko'rganmanki, Argentina har bitta jamoada alohida vakili bo'lgan, o'sha xavfsizlik javob beradigan alohida o'zlari bilan kelgan Argentina vakili o'sha paytda, agar esingizda bo'lsa, Nusret Messini orqasida yurgan paytda o'sha Argentina vakili yonida turgan va qaysidir kimdir yo'q selfi olmagin to'xtatgan. Kostyumdagi odam. Ha, to'xtatgan, lekin Nusretni to'xtatgani yo'q. Menimcha Nusretga bergan kartochkani Argentina tomonidan berilgan. Argentina so'rash mumkin, bu bilan u pastga tushmoqchi deb demoqchi edi. Chunki u menimcha Argentina federatsiya bilan yaxshi aloqada bo'lgan. Menimcha uni aniq deyotgan, menimcha ehtimolim shunaqa. Lekin kimdir o'sha masalan menda ham bor edi, o'sha ruxsatlar men bersam bo'lar edi, qo'limda yo'q edi, lekin kerak bo'lsa olsam bo'lar edi. Lekin bunga aka buni u VIP'dan tushish uchun VIP'da olgan. FIFA buni oxiriga yetsa kerak-a? Oxiriga yetadi-yu, chunki hozir FIFA'ni imijiga juda katta zarar bo'lyapti. Aynan. Juda katta zarar bo'lyapti.
Agar eshitgan bo'lsangiz, Infantino ham uni Instagramdan o'chirdi. Podpishchik bo'lgan ekan, unga hozir chiqdi. Katta zarar bo'lgan. Bu yerda bitta o'zi hozir hammasini o'sha hamma ishlarini, yaxshi ishlarini finaldagi. Chunki hattoki o'sha nimaga men marosimdan keyin chiqqanini aytayapmanki, chunki marosimda qatnashgan odamlar bizda alohida o'sha bo'lgan. Alohida Unda yo'q edi. Unda yo'q edi. Masalan, menda bordi, boshqalarda o'sha maydonga chiqayotganda, lekin marosim tugagandan keyin bu ham tekshirish to'xtatilgan. Chunki juda ko'p odamlar chiqqan. Agar oilalar, aytaqni Messi bolalari bo'lgan, boshqa odamlar chiqqan o'sha Argentina tomonidan, Fransiyadan juda kam chiqqanu, lekin o'shani balkim FIFA keyingi safar ham nazorat kuchaytirish kerak bo'ladi. Navbatga olsa kerak. Rahmat Alisher aka, suhbat uchun. Sizga rahmat. So'rab oldik hammasini, yana uchrashamiz. Sog' bo'ling.